Barchaga assalomu alaykum. Mana bugun haftaning so'nggi kuni yakshanba kuni va shunga qaramasdan biz bugun yosh menejerlar maktabida public speaking bo'yicha workshop o'tishga tashrif buyurdim va albatta mana shu workshopga meni taklif qilgan yosh menejerlar maktabi loyiha menejeri Abbos LinkedIn orqali bog'landilar. Yoshlar LinkedIn bu bugungi kunda eng yaxshi network tarmoqlardan biri hisoblanadi va meni birinchi savolim mana shu workshopni boshlashdan avval Abbos nima deb o'ylaysiz? Nimaga aynan public speaking, ya'ni aloqa qilish madaniyati deymizmi, aloqa qilish umuman qobiliyati yoshlarni qiziqtirmoqda? Avvalo assalomu alaykum. Taklifingizga yo'q demagan uchun rahmat. O'zi loyihamizda har doim mavzular tuzatganimizda ko'proq ustozlardan, o'zimiz ishongan insonlardan maslahat, ular fikrlarini olamiz. Bu mavsumga dasturimizda ham o'sha shaxsiy rivojlanishda 8 ta mavzu tanlagan bo'lsak, undan ichida aynan nima uchun public speaking deydigan bo'ladigan bo'lsak, hozir ko'proq korxonalarga kiritilgan yangi xodimlarda o'zini fikrlarini, o'zini o'sha bildirmoqchi bo'lgan o'zining qarashlarini jamoaga, o'zini rahbarga yetkazishda ba'zi qiyinchiliklar bor. Qandaydir o'ziga ishonch yetishmasligi mumkin yoki fikrlarda qandaydir bo'linishlar bor. Shularni biz e'tiborga olgan holda hamda hozirgi momentda o'sha dunyoda ko'proq o'sha soft skill'lar ichida dunyoda mana top 3 talikka kiruvchi communication skills bu eng muhim hisoblanadi. Shu maqsadda biz ham loyihamizda shu skill'larni ishtirokchilarimiz rivojlantirish olishlari uchun shu mavzuni tanlaganmiz. O'ylaymanki, bugungi workshopimiz barcha ishtirokchilarga qiziq bo'ladi va mana shu kichik o'tkazilgan uchrashuvdan so'ng ertaga loyihani zashita qilayotganda yoki investorlarni oldiga investitsiya so'rab borganda mana shu bugungi o'rgatiladigan qo'llanmalar qo'l keladi yoshlarga. Boshlaymiz, demak, Abbos, barchaga katta rahmat, kuzatishda davom eting. Bo'ldi. Xo'p, ismim Kamol Ikromova. Keling boshlaymiz. Qizlar, bolalar, telefonimizni mute'ga qo'yib qo'yamiz, chunki bugunga oladigan manimcha motivatsiyangiz deymizmi yoki oladigan bilimlaringiz, men 100% bilaman sizni kelajagingizga, umuman loyihalaringizga va sizni shaxs, ya'ni mutaxassis sifatida ertaga rivojlantirishga katta hissa qo'shadi. Bugun mana yakshanba kuni mana shu vaqtda vaqt ajratib keldingiz. Mana shu vaqtni maksimal darajada o'zingiz uchun olib ketishingiz kerak. Savol bo'lsa, albatta qo'lingizni ko'taring. Va mana shunday networking uchrashuvlarda savol berishdan hech qachon qo'rqmang. Biz umrimizni asosiy qismini ko'rinmas odamdek o'tkazamiz. Tan olaylik, mana o'tiramiz, treninglarda orqada o'tiramiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men gapiraman, meni ham tegmasa, menga savol bermasa, men o'zim bilimni olib ketaveraman. Yo'q, bolalar, sizlar agar yosh menejer, mana hozir o'qiyapsizlar, ertaga loyihalar qilasizlar, turli yo'nalishlarda, balki ertaga qanaqadir TV loyihaga qo'l ularsizlar yoki qanaqadir bir spiker bo'larsizlar mashhur, yoki o'zingizni yosh menejerlar maktabini ocharsizlar. Bularni barchasiga speaking, ya'ni gapirish, o'zini taqdimot qilish qobiliyati sizlarga katta yordam beradi. Shuning uchun bugungi prezentatsiyamizning nomi gapning indallosi. Ma'nosini biladimi kimdir bu so'zni? Gapi qisqasi, londasi, yana Karoche, karoche, so. Gapning indallosi degan tushunchani, iborani bilamiz, to'g'rimi? Oddiy kunda ishlatmaymiz. Yo'q deysizmi? Gapni indallosi bu eski o'zbek tilida oldin ishlatilardi. Karoche degani. Xo'p, chiqdingiz mana sahnaga, loyihani taqdimot qilyapsiz-da, investorlar o'tiribdi oldingizda. Gapirvoz, gapirvoz nima deb boshini qotirib gapirvozda oxirida aytadi. Ну и что ты хочешь сказать? И asosiy maqsading nima? Gapni qisqa qilib menga maqsad deytgan. Mana shu bugun sizlarga qiziqroq bo'lsin deb bugungi uchrashuvimizni gapni indallosi dedim. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, gapni asosiy mazmunini gapirishga harakat qiling. U yoqqa olib borib, bu yoqqa olib borib, tushunarsiz, o'zingiz ham adashib qolib, ertaga qizlar uchrashuvga chiqqanda, yigitlar uchrashuvga chiqqanda, anu, man biydi, anu iydi, manu iydi, anu, spam so'zlar bor so'zimizda, bilasizmi? Anu, manu, anaqa, anu haligi boru, o'sha so'zlar, mana spam so'zlar, uni ishlatishdan ketamiz va gapning indallosini gapiramiz. Ismim Kamola Ikromova va
avvallari jurnalist bo'lganman, telekanallarda ishlaganman. Banimcha bilmasanglar kerak, chunki siz o'sha paytda yosh bo'lgansizlar. Forum TV, NTT kanallari bo'lardi. O'sha yerda jurnalist bo'lib ishlaganman. Keyinchalik esa public relationsga o'tib ketganman. Buni bilamiz nimaligini, to'g'rimi? Jamoatchilik bilan aloqalar o'zbek tilida, rus tilida связи с общественностью, ingliz tilida public relations. Public relations kimdir biladimi nimaligini? Да. Oxirgi blok istori boshidagisi sal SMM o'zini tomoniga olib ketib qolgan. Public relations, jamoatchilik bilan aloqalar, ma'lum bir kompaniya imidjini jamoatchilikni oldida himoya qilish, ya'ni uni yaxshi imidjini shakllantirish. Misol uchun menga keldingiz, men sut chiqarmoqchiman, sut zavodi ochmoqchiman deyapsiz. Mana shu sut zavodini jamoatchilikni oldida himoya qilish, aynan sizni sutingiz Nestle sutidan nima bilan ajralib turishini himoya qilish va jamoatchilikda yaxshi imij shakllantirish, bu meni asosiy maqsadim hisoblanadi, ya'ni PR menejerni. Xo'p, ketdik. Ozgina video ko'rinmaydi, lekin menimcha bu ham ishlamas ekan. Keraklar bitta kichkina video ko'ramiz, gapni indalosini tushunmaganlar uchun. Assalomu alaykum, boyata. Qo'y. Nimaga kelding? Shunday o'zi, sizni ko'rgan keldim, boyata. Sog'inib qoldik. Xabar olsangiz, yuborishdi. Yaxshi, yaxshi, barakalla. Sen meni oldimga bekordan bekorga kelmagan bo'lsang kerak. Bitta yarimta ish bilan kelgansan. Xo'sh, nimaga kelding? Hali yana dondon qopli ikki og'iz bor-u. O'sha sinib qoldi. Shuni aytgani keluvdim. Xo'sh, undan keyinchi? Azgina qisqa kino ko'rmaymiz bugun. Qolayotgan bo'yata. Hozir keyingi slaydga o'tkazamiz. Xo'p, gapning dallosi, ushbu lavhada nima ko'rdingiz? Bu ko'rganmisizlar bu kinoni? Shun bolani. Nima deydi? Boyi boshini nima deb qotiradi? Kino. Asosiy maqsadni gapirmaydimi boshida? Xo'p, xo'p. Endi filmdagi ikkita qahramon desak, shun bola va boy ota. Siz qaysi bir qahramonsiz? Vaziyatga qarab. Shun bolasiz. Xo'p, shun bola. Xo'p, va qanaqa bo'ladi? Qani siz aytingchi, bir ozgina description bering, qanaqa bo'lib qoladi? Men o'zim sotuvchi ishlaganman-da. Bo'ladi. Odamlarni agitatsiya qilish uchun birinchi holat kerak bo'ladi. Narsa olayotganimda, menga klient misol nimandir tavsiya qilsa yoki men eshitib turaman birinchi hamma tafsilotlarini, polni o'zido. Shunaqa holatda men ikkinchi holatga kelib o'taman o'zi. Chunki o'zimcha o'zimni narsa qo'shmayman, uni o'zimni oladiganini ko'rsatmayman unga. Hamma narsasini eshitib, oxirida kelgan o'zim fikr bildiraman. Tushunarli. Men Del Karnegidan kitobida o'qigandim. Прежде чем, чтобы продать себя человеку, продай его самого себе. Да, его продай ему самому. Xo'p, yana kim? Ichimizda shun bolalar bormi? Uchrashganda uzoqdan gap bo'lib kelib, uzoqdan bir nimalarni gapirib, kim bor? Menimcha hammamiz shunaqamiz, to'g'rimi? Hamma shunaqa. Buni bu yaxshimi yomonmi, nima deb o'ylaysizlar? Bir tarafda yaxshi. Xo'p, vaziyatlardan chiqib ketishga, shustri qilishga yaxshi. Ertaga loyihangizni investorlar oldiga olib bordingiz. Sotmoqchisiz-da, pul olmoqchisiz undan. O'shanda shun bola bo'lasizlarmi? Unda qisqa bo'ladi. Investor oldiga borganda elevator pitch bo'ladi. U shunaqa qilish kerak. Vot. Hayotda sizlarda masalan narsa so'rayotganda birinchi narsa so'rayotgan, keyin nimagaligini aytadi. Masalan, qarz, men iltimos qilasam 100 ming so'm qarz berib tur, chunki mana bir narsa bo'lib qoldi. O'zbeklarda mana storytelling ketadi. Shunga iltimos qilib berib tur. Shunaqa.
Xo'p, biz ha, albatta o'zbeklarda bu bizning madaniyatimizda, til madaniyatimizda bor narsa. Uzoqdan kelamiz. Mana mehmondorchilikka borsak ham, umuman bizga qiziq bo'lmagan qarindosh-urug'larni hol-ahvolini so'rab chiqamiz, to'g'rimi? Endi bu madaniyat to'g'ri, lekin biz shaxsiy hayotimizni, ya'ni shaxsiy hayotimizda qo'llaydigan shumbola uslublarimizni jiddiy professional hayotda ozgina chetga surib qo'yamiz. Chunki agar siz ertaga mana meni oldimga ham kelib, anaqa edi, men nima kech qoldingiz deb mana kimdandir so'rasam, oxir kirib kelgan. Anu endi taksi kech qolib ketdi, yo'masa vaqtida chiqish kerak uydan. Shunaqa professional hayotda bu priyomlarni ishlatmanglar, chunki bu priyomlar noto'g'ri hisoblanadi va sizni oldingizga kelgan yoki siz kimnidir oldiga borgan bo'lsangiz, sizni shumbola obrazingizni udar uchun bo'ladi. A bo'ldi, bu safsata sotyapti, bo'ldi, menga kerak emas. Menga bunaqa partnyor kerak emas deyiladi. Shuning uchun harakat qilinglar. Nimadir sotayotganingizda, magazinda, bilmayman, qatadir ishlasanglar, shumbola kerak bo'lsa ishlatish kerak. Lekin professional hayotda mana hozir biz loyiha menejerini o'qiyotgan ekansizlar, to'g'rimi? Professional ertaga borib, qatadir loyiha qilasizlar, katta-katta xalqaro kompaniyalarda ishlaysizlar, katta-katta mahalliy kompaniyalarda ishlaysizlar. Unda afsuski shumbolani ishlatish mumkin emas, chunki bu professional holat emas. Shuning uchun bugungi uchrashuvimizni asosiy mavzusi bu gapni indallosa. Xo'p. Bugungi dasturimizda nimalarni o'rganamiz? Ko'rinmayaptimi hammaga yoki bitta chiroqni o'chirish kerakmi? Bugungi dasturimizda menda yana 15 ta bor edi, kecha cutting qilib tashladim. Public speaking nima? Bugun buni o'rganamiz. Qanday qilib o'zini tutish kerak, qanday qilib nafas olish kerak? Ertaga prezentatsiyaga chiqqaningizda oyoqlaringiz qaltirab, so'zlaringiz esingizdan chiqib qolganda nimalarga e'tibor berish kerak? Chiqish konsepsiyasini tuzish savol kelgan ekan. Umuman chiqqanda qanaqa gapirish kerak, qanaqa gapirish usullari bor, ovozni sozlash, ya'ni yaxshi, xirillab, xuddi hozir qazi-qarta yeb kelib, gapirayotganda kekirib, shunaqa odamlar bor, buni tan olishimiz kerak. Buni oldini olish uchun biz ovozni sozlashni o'rganamiz. Tashqi ko'rinish ahamiyati, hayajonni yengish, xatolar va Q&A bu oxirida savol-javob qilamiz sizlar bilan. Mavzular yoqdimi? Yana nimadir ekstrenni savolinglar bo'lsa, bemalol bu jarayonda gapiramiz. Men buni yil ishlamas ekanman, qo'yib qo'y, non functional narsalar. Xo'p. Umuman public speaking nima va umuman communications nima? Communication skills mana Abbos aytdi boshida, hozirgi CV'larda, ya'ni rezyumelarda oxirida communication skills deb yozib qo'yamiz, to'g'rimi? Nimani nazar tutasizlar communication skills degani? В целом. Mana CV'da yozasizlar. Mijozlar bilan kommunikatsiya, jamoa bilan kommunikatsiya. Ha. Ko'nikmalarimiz bor deb. Ha. Communication skills birinchi navbatda bu insonlar o'rtasidagi kommunikatsiya, aloqa, ya'ni sizni ertaga ma'lum bir loyihaga tashlasa, siz birovlar bilan yaxshi gaplashib ketib, jamoada o'zingizni o'rningizni topib, o'sha loyihaga kirishib ketasiz degan. Va bu kommunikatsiya deyiladi. Communication ingliz tilida, aloqa bu aloqa endi o'zbek tilida ozgina noto'g'ri tarjima qilingan aloqa deb biz uyali aloqani ham aloqa deymiz, gaplashish ham aloqa deymiz. Shuning uchun Liya Kokkani kim biladi? Bilasizmi? Umuman menejerga asos solgan Ford kompaniyasini asoschisi hisoblanadi. Birinchi aloqaga, kommunikatsiyaga ta'rif bergan menejerlardan, ya'ni tarixiy bir shaxslardan biri bu Liya Kokka hisoblanadi. U aytgan menejment bu ishchilarni to'g'ri yo'naltirish degani. Mana sizlar loyiha menejeri bo'lib o'qiyapsizlar hozir. Agar qo'lingizda 10 ta odam bo'lsa, uni har birtasini vazifasini to'g'ri delegirovat qilib, to'g'ri ishga solib, ertaga ular sizlarga rezult olib kelishi uchun sizlar ularni to'g'ri yo'naltirish kerak va bu faqat kommunikatsiya orqali amalga oshadi. Aloqa qilmasdan turib, bir-birimiz bilan hech qanaqa ish amalga oshira olmaymiz. Men bitta o'zim bu mana loyiha, menga hamma lavrli kelsin deya olmaysizlar. Unaqa narsa yo'q. Bu hayot, biz sotsiumda yashaymiz. Sotsium, ya'ni biz ijtimoiy odammiz. Ya'ni ijtimoiy odam degani bizga nimadir amalga oshirish uchun ikkinchi shaxs kerak. To'g'rimi? Farzand dunyoga keltirish uchun erkak va ayol kerak, to'g'rimi? Loyihani amalga oshirish uchun SMM menejeri, post qo'yish uchun SMM menejer kerak va yana kim kerak? Dizayner kerak. Ya'ni biz ijtimoiy hayotda, sotsiumda ishlaymiz, bizga har doim kimdir kerak loyihani amalga oshirish uchun. Shuning uchun umuman Liya Kokkani bir o'qib ko'ringlar, o'zingizga foydali.
Xo'p, ketdik. Omma oldida nutq so'zlash, mana men ham hozir sizlarni ommaslar, men uchun men omma oldida nutq so'zlayapman. Bu mahorat hisoblanadi, ya'ni skill deyiladi, navik deyiladi rus tilida. Bu uzoq tarixga borib taqalar ekan. Avvallari odamlar bir-biriga ma'lumot yetkazish uchun tarixga nazar solsanglar, tepaga chiqib olib, odamlar, eshitmadim demanglar. Mana bu kommunikatsiyani ilk shakllardan biri hisoblanadi. Ma'lumot yetkazish uchun tepaga bitta o'sha chaqiruvchi, chorlovchi chiqqan va hammaga ma'lumotni yetkazgan. Mana bugun podshohimiz Buxoro shahriga tashrif buyurdilar. Buxoro shahrida bu bo'ldi. Mana shu ilk kommunikatsiyalardan biri hisoblanadi. Umuman tarixga qaraydigan bo'lsak, bu rimliklarga borib taqaladi. Rimliklarda ham ma'lum bir qonun qoida o'ylab chiqildi deylik. Misol uchun, o'g'rilik uchun qo'lni kesib tashlash qoidasi, bu tarixiy qoida. O'rtaga chiqib, hurmatli omma, mana bu hujjat qabul qilindi deb kommunikatsiya qilingan, ya'ni aloqa vositasi mana shunday o'rtaga turib, katta mikrofonda, ya'ni jonli ovoz bilan, paytda mikrofon bo'lmagan, ma'lumot yetkazilgan. Bugungi kunda biz ma'lumotni qanday yetkazamiz? Qanaqa turlari bor? Masalan, ijtimoiy tarmoq, yana televideniye, radio, yana kimlar bor? Bannerlar. Gazeta, ommaviy axborot vositalari deyiladi. Barcha o'sha ijtimoiy tarmoqlar ham hammasi ichiga kiradi. Bugungi kunda videokonferensiya, multimedia taqdimotlari umuman ommaviy nutqni rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. 2020-yilni bir eslaylik, to'g'rimi? Pandemiya bo'ldi va biz qanaqa ishladik? Online ishladik. Ya'ni uydan turib masofaviy tarzda ishlay boshladik va mana shu bizga pandemiya ham bizni hayotimizni ozgina shake qildi. Ya'ni bizni odatiy hayotimizni tubdan o'zgartirib yubordi. Chunki men avval magazinga borib kiyim xarid qilardim. Endi faqat online zakaz qilaman. Ya'ni bizning nimalarimiz o'zgardi? Privichkalarimiz, odatlarimiz o'zgardi. Shuning uchun videokonferensiyalar, multimedia taqdimotlari paydo bo'lgandan keyin kommunikatsiyaning bir necha uslublari paydo bo'la boshladi va biz hozir siz bilan bir ikkita variantlarni ko'rib chiqamiz. Hop, play bo'la qoldi. Xonimlar va janoblar, Toshkent xalqaro investitsiya forumining martabali mehmonlari yalpi sessiya ishtirokchilarini tantanali kutib olamiz. Ladies and gentlemen, please welcome the guests of honor, the panelists of the plenary session of the Tashkent International Investment Forum. Public speakingni yo'chiroq yoqmasangiz ham bo'ladi. Public speakingni bir necha turlari bor. Bu qanday? Tantanali, ya'ni ma'lum bir katta tadbirlarda prezident yoki bir katta vazirlar ishtirok etadigan tadbirlarda nutq so'zlashni ma'lum bir qonun qoidasi bor. Mana bugun biz sizlar bilan norasmiy shaklda gaplashyapmiz. Mana siz hozir relaksdasiz, menda ma'lumot olyapsiz, chiqib borib qanaqadir junk food yeysiz hozir tadbirimizdan so'ng. Ya'ni bizda hozir relaxing mood bo'yapti. Lekin mana bu kabi tadbirlarda tantanali nutq speakingni bir turi hisoblanadi. Keyingi turini ko'ramiz, bir-biridan farqlashishlar uchun. Xonimlar va janoblar. Bo'ldi. O'zbekistonda ya'ni faoliyatini ko'p kuzatganman, ko'p xatolarga yo'l qo'yib qo'yishadi. Misol uchun, panika deymizda, tez bu xabarni beraylik, tez omma o'zini omma to'xtasin. Mana shu mavzuni kengaytirishdan deymizda, xato ustiga xato chiqaraveramiz. Krizis piarining asosiy maqsadi o'tirib, ya'ni jamoa yig'iladi, albatta jamoa yig'iladi. O'sha kompaniya tashkiloti ichidan jamoa yig'iladi, ekspertlar jalb qilinadi va mana shunaqa. Xo'p, nimadir bo'ldi slayd bilan. Bu menman videoda. Da, menman. Nimanidir sizga ishonch bilan gapiryapman. Chunki o'sha o'z narsaga o'zim ishonaman. Krizis PR haqida gapiryapman. Mana shunda, mana ishonchli nutqda siz nimagadir o'zingiz qattiq ishonasiz va mana shuni birovga anu hali mali qilmasdan normalni to'liq nutq bilan gapirib berasiz. Mana bu nutqni turi ishonchli nutq deyiladi. Mana men ham hozir gapiryapman. O'zimni gapimga o'zim ishonaman. O'shaning uchun sizlarni ishontirishga harakat qilaman. Keyingi nutqimizni qaraymiz. Ko'p
Poytaxtimizdagi Humo Arena'da boks bo'yicha erkaklar o'rtasidagi jahon chempionatining rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz ilk marotaba mezbonlik qilayotgan nufuzli turnir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Xo'p, informatsion nutqni har kuni ko'ramiz, to'g'rimi? Telekanalda, radioda, hamma yoqda ishtamiz. Kechqurungi dasturlarni ko'rsak kerak, Telegramlarda ko'ramiz. Shuning uchun bu informatsion nutq hamda o'sha deyiladi. Bo'ldi, to'xta. Uylanmoqchi bo'lgan yigitlarga maslahat, yaxshilab qog'oz ruchka olib yozib olinglar. Vaqt formulasi o'rta oladi, yozib olamiz. Yozib olamiz. To'rtta qonundan iborat bu form. To'rtta qonun. Birinchisi, uylandingizmi yoki hozirgi paytda hayotingizni davom ettirmoqchimisiz, tinchlik bilan. Ayolingizdan maslahatlasangiz, maslahatlashinglar, lekin baribir o'zingizni bilganingizdan qolmang. Aytishadi, ayol kishi bo'yin, erkak kishi kalla, qayqa ayol kishi bo'lsa yo'q. Yo'q. Xo'p. Buni keyin o'zingizga tashlab beraman. Nima qilyapti? Kuldirmoqchi, to'g'rimi? Ya'ni kayfiyat bermoqchi. Bu ko'ngilochar nutq deyiladi. O'shaning uchun mana nutqlarning asosiy shakllarini bilib oling. Ya'ni public speakingda ma'lum bir nutqlarning turlari bor. Siz o'zingizni loyihangiz uchun ma'lum bir nutqni tanlashingiz kerak bo'ladi. Abbos, qiyin bo'lmasa chiroqni yoqib yuborasizmi? Bo'ldi, keyingisiga o'tamiz. Xo'p, savol tushgan edi. Mana Abbos menga yubordilar. Umuman chiqishda qanday konsepsiyalardan foydalansa bo'ladi? Meni mana loyiham bor, bugun keldim va sizlarga nimadir aytib bermoqchiman. Qanday konsepsiyalar mavjud? Qanday turlari mavjud? Nutqni tushunib oldik, qaysi nutq bizga kerakligini. Endi qanaqa chiqish qilamiz? Umuman konsepsiyada men 5 ta usuldan foydalanaman. Tezis va uni ochib berish. Ya'ni u asosan mana bunday shakldagi treninglarga to'g'ri keladi. Boshqaruvni 5 ta tamoyil, maksimum 3 ta 5 ta tezis. Ya'ni aytamiz, mana bugun biz boshqaruvni 5 ta tamoyil haqida gaplashamiz. Demak, birinchisi manba. Shu kabi konsepsiyadan siz ham foydalanishingiz mumkin, agar sizda ma'lum bir mana shunday mavzudagi chiqishlaringiz bo'lsa. Ishlatganmisizlar bunoqa konsepsiyani? Songa bog'liq. Masalan. Darslarda ishlatasizmi? Mavzusi? Вот, по полочкам кетасли. Он там, мысал чун, там концепция мавжуд, бренчи концепция бу, икинчи концепция бу. Бу концепция лана бренчи туры, ва бу ин осарок туры хсапланад. Кенгисе, bo'lgan bor bo'ladi. Bu asosan loyihalar taqdimoti uchun. Mana siz proyekt menejerlarsizlar. Loyihani taqdimot qilayotganda o'tgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Nimalarga e'tibor berish kerakligini. Mana siz boshida speech haqida gapirdingiz. O'sha speechga nimalar kirish haqida o'rgatganmisiz? O'rganganmisizlar? Investorga. Да, elevator pitchda. Jamoa haqida gapirish konsepsiyasini o'rgatishgan, muammo, yechim, loyihani maqsadi, jamoa haqida gapirish, investitsion biznesman. Ну, примерно shu konsepsiyada foydalanasizlar, chunki bu asosan loyihani prezentatsiyasi uchun foydalaniladi. Ya'ni, bugun muammo mavjud. Misol uchun nima muammo deymiz? Jamoat transportlari kech keladi, avtobuslar kech keladi deylik. To'g'rimi? Muammo mavjud. Turman, intervali 15 daqiqa, bilmayman qayerga o'tirishni, taksiga o'tirishga pulim yo'q, lekin avtobusni kutishim kerak, chunki menda atto kartochka mavjud. Muammo. Yechimi? Ну, то есть bor. Bu muammo bor, bo'ladi, lekin menimcha sal adashdim. Keyingisini aytaman. Bo'lgan bor bo'ladi. Bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, uzr. Kengisi bilan adashtirmayman. Bo'lgan bor bo'ladi, bu kompaniya strategiyalariga mavjud. Misol uchun, men Yusel kompaniyasida ishlaganimda, bizda Making Life Better degan shior ostida katta PR kampaniya qilganmiz. Making Life Better hayotni yaxshilik sari o'zgartirib. Mana shu kampaniyani biz 2016-yili o'ylab topganmiz. Men u paytda marketingda copywriter bo'lib ishlardim va nimaga hayotni yaxshilik sari o'zgartirib? Chunki bilasizlar, uyali aloqa bizga ko'p yordam beradi. Bitta odam bilan bog'lanishga, misolchi bu dinlikdan foydalanamiz. Uyali aloqa vositasi bizga juda ham kerak. Undan tashqari biz mobile datadan foydalanamiz, ya'ni internetdan foydalanamiz, lokatsiya yoqamiz, taksi chaqiramiz. Mana shu insonlarni hayotini osonlashtirish uchun taqdim qilingan mobil xizmatlarimizni biz mana shunda shior ostida ataganmiz, Making Life Better.
va 2016-yilda bu shiorni o'ylab topdik. 2020-yilda ham mana shu shior ishlay boshladi, chunki bu umumiy shior hisoblanadi. Har doim, har yillar davomida ishlatsangiz bo'ladi. Nimaga? Chunki prosta siz strategiya tuzganingizda boshida Making Love Better deganda Toshkentni birinchi 3G tarmog'i bilan qamrab olishni maqsad qilgan bo'lishingiz mumkin. Keyinchalik esa, misol uchun Andijonda ma'lum bir qishloqni borib, antenna o'rnatib, o'sha qishloqqa aloqa olib kelgan bo'lishingiz mumkin. Keyingi etaplaringiz esa chegara hududlariga mobil aloqani olib kirishingiz. Mana shu kabi loyihalarni siz mana shu konsepsiyadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bitta o'ylab topilgan narsa har doim bo'ladi va uni prosta rivojlantirib borish kerak bo'ladi. Plus va minuslar. Bu ham bitta konsepsiyani turi hisoblanadi. Bormi ichida mana shu konsepsiyadan foydalanganlar? Boshida aytgansizlar, loyihani taqdim qilganingizda mana bu plusi, mana bu minusi bo'lgan. Bo'ldi, ikkita turi bo'ladi faqat. Bormi? Masalan, korxonalarni SWOT analiz qilib ko'rganmiz. U bilamiz, straits, opportunities and treats. Organizatsiyalarni solishtirib, ularni bitta masalan sferada qanaqa kuchli tomonlari bor, qanaqa vazifalari bor, qanaqa kuchsiz tomonlari borligini analiz qilganmiz. Shundan kelib chiqib, qanaqa o'zimizni fikrlarimizni, qanaqa o'zimizni takliflarimizni berishni analiz qilganmiz. Mana SWOT analizi bu yaqqol misol. O'zingiz uchun ham tez bilib olasiz, sizni kuchli tomoningiz qayerda, sizni konkurentingizni kuchli tomoni qayerda yoki ma'lum bir analitikani berasiz. Mana bugungi kunda bizni ko'rsatkichlarimiz, korzinka deylik, FMCG yo'nalishini bilamiz. Korzinka umuman oziq-ovqat yo'nalishi, bu FMCG deyiladi, food beverage. Plus va minuslari u yerda nima bo'lishi mumkin? Mana yaqinda importni prezidentimiz importga foizlarni kamaytirdilar. Ya'ni hozir kirib kelayotgan mahsulot, ya'ni importyorlar nima qiladi? Eng katta importyor bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, o'qiysizlarmi bu sohada finansi eng katta importyor bu Belt and Trade hisoblanadi. O'zbekistonda Belt and Trade bu korzinka tarmog'ini asoschisi Zafar Hoshimov hisoblanadi. Belt and Trade ham rahbari Zafar Hoshimov. Nima bo'ldi? Plus va minuslarni statistika misol sifatida aytayapman. Bir oycha oldin kirib kelayotgan import tovarlar, ya'ni shokolad, bolalar ovqati, atir upa hammasiga foizni kamaytirib yuborishdi. Ya'ni sizga endi korzinkada o'sha avvalgi narxlar sal arzonroq bo'ladi. Misol bananni sezdinglarmi narxini? Inson qadriga to'g'ri kelib qoldi, reski narxi tushib ketdi. Ya'ni plus va minuslari, mana shu prezident qarorigacha bo'lgan narxlar qanaqa minusda bo'lganmiz, mana yangi qaror chiqdi, bizga importga foizni kamaytirib qo'ydi, endi biz plusdamiz. Mana shu kabi sonli va statistikaga bog'liq ma'lumotlarni muammo va yechim. Mana boshida sizga adashtirib, ikkinchisida e'tiborgani muammo va yechim. Kim loyihani taqdimot qilgan muammo va yechim? Berganmisizlar? Taqdimotimda shu muammoni keltirib o'tganman. Nima muammo? Bu misol uchun odamlarni klinikaga, ya'ni ili bankka borishdi, ochiq kutib olishi, ya'ni navbat muammosi deganman. Kimga o'sha berilgan yechim, uzun qanaqa yechim loyiha berayotganini aytib o'tganman. Nima yechim bergansiz? Onlayn ilova, shu borishdan oldin onlayn navbat buyurtma qilish, ilova orqali boradigan bankiga, ili xususiy klinikasiga. Planirovat oldindan javob berib qo'ydim. Implement qilmagansizlar? Yo, unga hali investitsiya ko'tarmaganmiz. Ha. Lekin bu xizmat bor hozir davlat xizmatlarida. Prava misol, ha. Ha. Misol uchun men haydovchilik guvohnomasini almashtirmoqchi bo'lsam, onlayn navbatga turib hozir borsam bo'ladi. Bankda joyida borib, offline tarzda navbat turasiz. Ya'ni mana shu qizimiz aytib o'tganlaridek, muammo mavjud, navbatga turish muammosi. Bu navbatga turish muammosini ko'targan, navbatga turish madaniyatini ham ko'tarish kerak. Chunki mana aeroportlarda, samolyotlarda ko'rasiz, qandaydir xaos bo'ladi u yerda. Hamma nimagadir bitta tomonga tiqilgisi keladi. Buni bu madaniyatni maktabdan olib kirish kerak. Ну, то есть o'ylaganda coverage sal kengroq olib o'ylash kerak. Muammo mavjud va biz unga yechim beryapmiz. Abbos telefon qildi. Kamol opa, bolalarga public speaking bo'yicha topik kerak. Biz bugun sizlar bilan dars o'tyapmiz. Ya'ni qandaydir request bor edi, biz bugungi requestni qoniqtiryapmiz. Oxirgisi hikoya va xulosa. Storytellingdan kim ishlatgan, kim biladi? Xo'p, boshqalar ham javob bersa marhamat. Storytellingdan o'zimiz ingliz tilini o'rganishda qo'llaganmiz. O'zimiz o'sha yodlab kelib, keyin
O'zingizni storytellingingizni, o'zingizni misolingizda aytganmisiz? O'zi storytelling deganda, misol agar siz public speakingda storytelling haqida gapirsangiz, siz o'zingiz haqingizda gapirishingiz kerak, chunki bu ko'proq ishonch tug'diradi. Har doim mana shu priyomdan foydalaninglar, chunki sizni backgroundingiz, ya'ni sizda o'zingizda bo'lib o'tgan ma'lum bir hikoyalar link qilsangiz o'sha gapirayotgan mavzuingiz bilan juda ham ishonchli chiqadi va omma sizga ishonadi. Storytelling hozir bizi PR man PR o'zim mutaxassis bo'lganim uchun storytelling hozir ko'proq PRda qo'llanilyapti. Ya'ni avvallari biz mana bu bolalar kashasini sotib oling. Sotib olsangiz bolangiz 5 kun to'q yuradi degan bo'lsak, mana shu kasha bugungi kunda bolangizga nima foyda olib keladi? Uni ustida o'tkazilgan ma'lum bir researchlarni misol qilib aytamizda, uni chiroyli bir hikoya shakliga keltirib, oxirida chiroyli qilib sotamiz. Ani oldin direct sales bo'lardi, bilasiz. Hozir ham bor. Mana bu 100ga 100 sotish hozir ham bor. Masalan, Instagramda o'tirganingiz chiqib keladi. Toshkent Sharmil Sheikh 8 million so'm. U Sharmil Sheikhni bilmagan odamlar nima qiladi? Qatta o'z, men boshda aytganimda qatta u deganman. Keyin ustimdan kulganda. Nutq konsepsiyalari haqida kimda savol bor? Marhamat. Nima? Ha? Nemas kanalga boshdi, kanalga boshdi, shu qotgan qanda titatib qiladi, qo'yadi. U birinchi tezisga ham kirishi mumkin. Otabek aka o'zi bizni birga ishlaganmiz Otabek aka bilan. Ular oldin telekanalda boshlovchi bo'lganlar, o'zi yurist bo'lganlar, keyin yuristlikdan boshlovchilikka o'tganlar, boshlovchilikdan aktyorlikka o'tganlar, keyin Amerikaga ko'chib ketganlar. Otabek aka Amerikada mana shu priyomlarni o'rganganlar. Ular mana shu boshida qiziqtirish, qanaqadir o'zlarini mavzularini gapirib olalarda, sizni сразу o'zlariga auditoriyaga qo'shib olalarlar. Ha, ha. Siz ham shunaqa qilsangiz bo'ladi. Bunaqa priyomlarni qilsangiz bo'ladi. Masalan, men o'zimni nutqimni boshlashim mumkin. Bilasizmi? Public speaking bo'yicha treningim 1 daqiqasi 100 dollar turadi. O'tirasizlar keyin nima bo'ldi? Nima deyapti? O chim rech. Keyin men uni ochib berishni boshlayman. Nimaga 100 dollar turadi? U kost qatdan kelib chiqqan. Sizlarga qanaqa value beraman? Siz ham bo'lg'usi speechlaringizda bu narsani ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p. Endi ovozga kelamiz. Mana hozir siz gapirdingiz. Boshida a dedim-ku. Chunki tiniq gapirmadingiz. Iltimos, tiniq gapirishga har doim harakat qilinglar. Og'zingizni ochib gapirishdan uyalmanglar. Og'izni ochsangiz, har birta harf, undosh, unli harf konkretni chiqadi. Hozir bitta ozgina interaktiv qilamiz. Public speakingda o'ziga ishonganlar bormi? Xo'p, siz chiqing, sariq ko'ylakli qizimiz. Hamma chiqadi, lekin boshda siz chiqing, oq ko'ylakdagi yigitimiz. Qo'l ko'targanga afslamasin. Xo'p, yigitlar, qizlar, qaranglar. Boshida sizlarni ishxonada bitta yigit bor, Doniyor degan operatorimiz. A? Bir nima? Mana o'tirgan joyda pastga qarab gapiradi-da. Nima deb ovoz deyman, har doim aytaman. Ya'ni nutqinglarni ravon qilinglar. Gapiradigan gapinglar bormi, uni gapirish kerak. Lallayib, uyalib, ana mana bunaqa bo'lib, buni to'g'irlaydigan juda ko'p usullari mavjud va bugun bir ikkita usullarni sizlar bilan trening qilib ko'ramiz. Tez aytishlarni hamma biladi, to'g'rimi? Tez aytishlar. Qo'lingizni ko'tardingiz, shuning uchun chiqdingiz. Yo, uyalmang. Endi o'rtaga chiqdingiz. Qarang, tez aytishlarni asosiy yordami sizga o'sha mana shu jag' va tish va til bizga gapirish uchun berilgan. Mana shu jag'ni, tilni, tishlarimizni to'g'ri ishlatib, to'g'ri nafas olib, harflarimizni bitta dona dona qilib gapirishga yordam beradi va bunda tez aytishlar bizga katta yordam beradi. Sizga birinchi tez aytish, tepadagisi sizga ikkinchisi. Qani eting endi, qani eting, o'sha oxiridagi oq ko'ynikdagi bola eshitsin. Eting. Qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Xo'p, ovozingizni bo'g'ming. Katta qizlarga o'xshab gapiring. Ovozingiz anaqa bo'lmasa, qishda pishmasmish, unaqa qilmang. Konkretiga, qishda
Kişmiş? Eti. Kışta kişmiş, pişmezmiş. Pişse kişmiş, kışmazmış. Ana, multik bop getteli. Siz? Kışta kişmiş, pişmezmiş. Yo, yok. Tohtay, siz böyle birisizlik adaştırıp oku varsa ikincisini okuyayım da. Ki anı o, ahırdaki kızımız barla, yo, oturttili. Ok çaynak ya kapak, kök çaynak ya kök kapak. Maladet. O, zor. Çötki ettili. Endi tez uchmatda o'qib beringiz ham hozir. Osoni bo'lib. Ya'ni yigitlar qizlar hozir sizlarni qiynamayman. Bizni topishmoq lozim. Aynan tez aytishlar bizni nutqimizni rivojlantirishga to'g'ri yordam beradi va buni bir necha usullari mavjud. Undan tashqari mana sizlarni oldingizga bugun kelishdan tashqari men har kuni mamnun qilib hech kim gapirib yurmayman. Men standart nishga boraman, standartni gaplashaman. Lekin sizlarni oldingizga kelishdan avval ertalab nafas mashqlarini qildim. Ya'ni chiqqanda birovni oldida nimagadir fiziologiyamiz insonniki shunaqaki biz tez gapirishga tushamiz. Pulsimiz o'ynab ketadi-da, keyin stop qaysidir momentda osha tushunmaymiz, nima gapiryapmiz, nima bo'yotdi, kim qatta turibman deb. Har doim nafas olishimiz kerak. Biz nafasni asosan ko'krakka olamiz. Ya'ni mana ham qisqa nafasli bu ko'krak nafasi hisoblanadi. Undan tashqari nima nafas bor kim biladi? Diafragma. Qorin nafasi bor. Qorin nafasini olishi bilamizmi? Ha? 7 sekundda qaramiz, 6 sekund. Yo, juda qiyin aytibsiz. Qanaqa olinadi? Oshga qaramiz. Bundan olindan olinadi. Qafga olinadi. Diafragmaga, qoringa olinadi. Bundan olinadi. Oshga qaramiz. Relaksatsiya qilib. Xo'p, qarang, mana shu qoringa nafas olishi uzoq tushuntirib berdinglar, uchalinglar. Uzoq tushuntiryapsizlar. Burundan olamiz 6 sekund, 7 sekund. Всё, bitta javob bor. Gapni indallosi. Og'izdan yoki burundan qoringa chuqur nafas olinadi va chiqariladi. Bo'ldi. Anaqa 7 sekund ushaladi, 6 sekund ucha. Siz o'zingiz hayotda shu narsani qilmasangiz kerak, menimcha 7 sekund, 6 sekund. Xo'p, qoringa nafas olganda har doim qorinning ustiga qo'l qo'yamiz. Va chuqur nafas olishga harakat qilamiz. Olib ko'ringlar, bitta kimdir bosh aylanib qolsa, lekin mandan emas. Ovqat ichib, choy poy ichib kelish kerak edi. Xo'p, nafas olinglar. Mana qoringa qo'ying, men yon tomondan mana sizlarga turaman, o'zingizlar ko'rinish uchun. Ketdi, qoringa nafas olamiz. Shunda nafas olayotganingizda qoringa nafas olganingizda, qoringa nafas olganingizda hayajon kamroq bo'ladi va siz ko'proq gapirasiz. Tushundingizmi? Qisqa o'pkaga qilib gapirsangiz, ani boshida bilasizmi, odamlarning ovozi tushib ketib, suv ichib olay deyishadi. Shunaqa narsalar bo'lib qolmasligi uchun har doim qoringa nafas oling. Inson o'zini fiziologiyasi bo'yicha yotganda, ya'ni uxlayotganda biz qoringa nafas olamiz. Bugun uyga borganda yotishdan oldin yotaslay mana kravatingizga, qoringizga qo'lingizni qo'yib, olib ko'ringlar, darrov bilasizlar. Ya'ni nutq so'zlashga chiqishdan avval qoringa nafas olishni 3-4 marta qilib yuborishimiz kerak. Ozgina boshimiz aylanishi mumkin. Nimaga? Chunki biz har kuni qisqa nafas olamiz o'pkaga. Qoringa chuqur nafas olmaymiz. Qoringa olsangiz, gapingiz dona-dona, ani bo'g'masdan qilib gapirmaymiz, konkretni gapiramiz. Ertaga siz masha 3-ta odam sizni ishlasa, ularga bor, iltimos, mana bunaqa ber demaysiz-ku, to'g'rimi? Sanga mana bu deadline, sanga mana bu deadline deysiz. Yaxshi menejer mana shunday skilllardan iborat bo'ladi. Xo'p, sizlarga katta rahmat. Endi keyingisiga chiqarsizlar. Xo'p, o'tirib olamiz. Nutqni sozlashni boshlaymiz. Birinchisini aytdik, bu nafas olish. Albatta, investor oldiga borishingizdan oldin, uchrashuvga borishingizdan oldin ovqat yemaymiz. Bolalar ovqat yeganingizda tanamiz avtomat ravishda nima qilishni boshlaydi? Energiya sarflashni boshlaydi. Hazm qilishni boshlaymiz. Hazm qilganda nima paydo bo'ladi? Yana uyqu paydo bo'ladi, standart. Yo'q, xotirjam bo'lmaydi. Siz kekirishni boshlaysiz. Ребята, eng xunuk narsa, mana bunaqa narsa qilishadi bilasizlar? Qilishadi-yu, ovqat yeb kelgandan keyin. Mana mana shu eng xunuk narsa hisoblanadi. O'shaning uchun iltimos, agar uchrashuvingiz bor, intervyuga boryapsizlar, suhbatga kiryapsizlar, SWOT analizi taqdimotiga ketyapsizlar, bilmayman, yana qayerdir boryapsizlar-da, qorin to'yib, chichevichni sup, ketidan anaqa shaurma, i napitki, да и всё, потом пошло-поехало.
ichingizda mamnaqa hamma narsa hazm qilinishi boshlaydi va siz istasiz, istamasangiz organizmingiz tashqariga chiqarishni boshlaydi. Xolasiz, xolamasiz bu narsa jivachka sizga yordam bermaydi, sigaret sizga yordam bermaydi. Iltimos, nutq so'zlashdan yarim soat avval hech nima tanavvul qilmang. Bo'ladi-yu tanavvul qilmasak, o'zi och qoringa borish kerak har doim. Och qorinda endi kimda qanaqa? Menda yaxshi. A qorningiz to'q bo'lganda saxringiz ko'tarilib, raslabitsa qilasiz-ku. Unda qanaqa bo'ladi? A yo'g'i? A keyin ovqat tugab qolsa yana bo'ladimi? Ke, a deadline ovqat tugashiga to'g'ri kelib qolsa-chi? Nima qilasiz? Ha, endi mana sizlar katta bo'lasizlar, hali yoshsizlar, ovqatingizni normalizatsiya qilish bu tabiiy holat. Iltimos, junk foodlarni kamroq yeyinglar, zararli ovqatlarni kamroq yeb, o'zingizni pitats qilishga ahamiyat qaratinglar. Mana siz hozir 18, 17, 20 yosh bo'lishingiz mumkin. Katta bo'lgan saringiz siz buncha ovqat yemaysiz. Bu tabiiy holat, fiziologiya bu ham. Katta bo'lgan saringiz ovqatni porsiyasi kamayib boraveradi. Unaqa hech qanaqa bo'lmaydi. 20 yoshda 2 kosani urib, 30 yoshda yana 3 kosa urasiz. Nafar portali kamayadi. Shuning uchun o'zingizni ovqatingizni, ya'ni o'zingizni energiyangizni, tanani ovqat bilan boshqarishga yo'l qo'ymang hech qachon. Agar ovqat boshqarsa tanangizni, tamom. Siz etiklik investorga prezentatsiya qilyapsiz, xayolingizda sneakersingiz kelyapti. Undan yomoni bo'lmaydi. Ketdi. Agar siz sonlarni, SWOT analizi misol uchun, yili statistikani taqdim qilyapsiz deylik, tamomda. Menga o'xshagan odam o'tirsa bo'ldi, stop, vaqting tugadi derdim. Nutq so'zlashga 20 daqiqa qolganda yengil mashqlar qilamiz. Qoringa nafas olamiz. Undan tashqari bizni artikulyatsiyamiz bor, ya'ni diksiya va artikulyatsiya. Har xil mashqlar bor. Anu baklashkani qopqog'ini og'zimizga tiqib olamiz. Va unaqa mashqlar qilmayman, faqatgina unli tovushlarni to'g'ri talaffuz qilishga harakat qilaman. Nechta unli tovushimiz bor? 6. Xo'p, qani birga aytaylik. To'rtta hisoblaydinglar. Xo'p. Men bitta qaytaraman, keyin men bilan qaytaramiz. I E A O O U Bo'ldi. Mana shu unli tovushlarimizni talaffuz qilayotganimizda og'zimizni katta ochib talaffuz qilamiz. I E A O qilmaymiz. I E A O O U Oxir i, biz i'ni qaytarardik. Mana shu mashqlarni qilishingiz kerak albatta. Agar uyalsangiz kimgadir aytishga. Vannada nima bor? Oyna bor. Oynani oldida qilamiz. Yonimizga o'girilib, qornimizga nafas olamiz. To'g'ri nafas olish sizni garovingiz. Marhamat. Menda boyinga qoringa nafas olish bo'yicha savol bor. Bu faqat solcha speedga chiqishdan oldin qilamiz-da. Bu solcha speedimiz boshlab olishga yordam beradimi yoki? Soat gapirishimiz kerak bo'ladi. Chunki soat davomida soat bir tekis gapirishimiz ham yordam beradi bo'ladi. Yordam beradi. Birinchidan agar o'sha darsga chiqishdan, ya'ni speechga chiqishdan avval siz kamida 10 daqiqa repetitsiya qilishingiz kerak bo'ladi. Repetitsiyani nafaqat nafas olib turavermaysiz oynani oldida. O'sha gapiradigan gapingizni yozib olgan bo'lishingiz mumkin, o'shani to'g'ri o'qib. Qoringa nafas olganingizda siz anu gapni oxirigacha gapirasiz. Qisqa nafas olsangiz bo'linib qoladi. Qovras mikrofonga tushunasizmi? Buni siz sezmaysiz, mana operatorlar sezadi. Menga mana anaqa taqib qo'ygan nafas olayotganimni ular biladi va o'sha pastda o'tirgan mehmon bo'ladi. Mikrofonda juda xunuk eshitiladi. Bunaqa nafas oladi bir xilla. Uzoq, agar nafas olsangiz, qorin nafasi uzoq nafas hisoblanadi. Unda siz charchamaysiz va tanani boshqarishni boshlaysiz. O'pkaga nafas olsangiz, obichni yelkas ko'tariladi. Unaqa qilish kerak emas, chunki bo'tga nafas olsangiz, ana ovozi ketib qoladi, chiyillab qoladi gapirayotgan. Shunaqa bo'lib qolasiz. Bu faqatgina o'sha jumlani to'liq gapirishga yordam beradi sizga. Yo'q, siz aytinglar, mana bunga keyin savolingizga kelam. Bu sal kechroq edi. U ma'no stop bo'lib qolsa nima qilishim kerak? Sahnada esimdan chiqib qoldi gapirayotgan gapim degan joyiga men keyinchalik misol qilib keltiraman. Har doim o'rganishingiz kerak qoringa nafas olish. Agar bo'ldi, proyekt menejer bo'laman, spiker bo'laman desangiz, qorin nafasi sizni kundalik mashqingiz bo'lishi kerak. Mana choy ichasiz, kofe ichasiz, xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Qorin nafas ertalab 10 minut, 15 minut, yarim soatga chiqarishingiz mumkin.
abette bo'lishi mumkin, kechqurun bo'lishi mumkin. Buni odatga aylantirsangiz, ishoning, ertaga chiroyli ovozga ega bo'lasiz. Xo'p, qadamimizni tik tutamiz. Yo, bemalol. Gapirib turgan paytda mana qoringa chiqganimizda o'shanda ham qilishimiz kerak edi demoqchi. Men hozir qoringa olyapman. Qoringa olsam hayajonim kamroq bo'ladi. Xo'p, qadamimizni tutish. Hammalarimni qo'tiribsizlar hozir. Hamma mab deyarli shunaqa o'tiradi. Bu degani sahnada ham shunaqa turasizlar. Endi siz emas, balki kimdir va bunaqa. Boshida bunda turib olishadi chiroyli bo'lib. Kimdo bo'ladi. Bu ham fiziologiya. Odam charchaydi, tikka turishdan charchaydi odam. O'shaning uchun sal bukchayib qoladi. Harakat qilinglar, to'g'ri tutishga, to'g'ri tutsanglar diafragmangiz ochiq bo'ladi, to'liq gapirishga harakat qilasizlar. Esnash yordam beradi. Bolalar, da. Esnash yordam beradi. Chunki esnaganda nima bo'ladi? Kim tushuntirib beradi? Og'iz qanaqa ochiladi? Qilganingizda hamma mamma joyida ishlaydi. Afsuski, xunuk odat madaniyatsizlikka kiradi, lekin bir xil paytda tutib turamiz. Misol tursam, mamna qilaman, endi uni iloji yo'q, chunki bu ham organizmga bog'liq. Saxarez tushgandan keyin, ya'ni qand miqdori tushgandan keyin odam esnashni boshlaydi. Havo yo'q joyda ham odam bugun uchrashuvga keldim emas, baribir erkak kishimi, ayol kishimi qo'lga qarash kerak. Manikyur bilan yuringlar desangiz, karyera qilaman desangiz, sizga chotki nuqta kerak bo'ladi. Bu narsani keyin kesangiz, darsdan keyin o'zingiz uchun qanaqadir bir tipslarni aytaman. O'sha tipslarni yodlab olishingiz kerak bo'ladi. Keyin yana qo'shimcha savol bor aytasiz-ku. Bakalashkani qopqog'ingizga solib, Najot Nur degan bilaman. Yong'oqni solib gapiring. Chunki so'zimda ham daже, masalan, unli emas, undoshlarni ham ta'riflayman. Yong'oq yordam beradi. Qarang. Yong'oq ham baklashka ham yordam bermaydi. Yo'q, qarang. U narsalar hammasi mana kimdirlarning vinoni ustidagi anaqasini aytadi. Da, pokin aytadi. Bu narsa hammasi nulevoy rezultatga olib keladi, qachonki siz harflarni to'g'ri talaffuz qilmasangiz. I e a o o u i. Shuni birinchi unlilarni o'rganishingiz kerak. Unlilarni o'rgansangiz, nuqta nuqta bo'lib chiqadi so'zingiz. Keyin ancha ruchka bilan tishlagan. Nimaga kerak u sizga? To'g'ri talaffuz, misol uchun harflar yoki yo'q, ruchka, misol uchun ruchka degan. Qarang. Da. Ribat, qaranglar, hech kim shim qilmaymiz chiqqanda, chunki bu noto'g'ri. Da, bu narsa noto'g'ri narsa, birovni shim qilish, bu narsa karma, o'zingizga qaytib kelar, sahnaga chiqqaningizda. Shim qil, bu narsa noto'g'ri narsa, keling mana sizlar yoshlasizlar, bu narsani o'rganing, chunki o'zbeklarda juda ko'p mana shu madaniyatimizda shim qilish birovni. Voy, jinnicha gapirding. Voy, yo'q, unaqa jinnicha odam o'zi yo'q, hamma unikal. Просто siz ham unikal nutqga egasiz, uni rivojlantirish kerak. Unlilar, to'g'ri nafas olish, tez aytishlar bor, men sizga beraman. Mana qo'limda ham turibdi. Tez aytishlarni oynani oldida, vannada repetitsiya qilish kerak bo'ladi. Har doim prem ajratib-ajratib gapiring. Misol uchun, hozir men sizga xabar beraman. Menimcha tayyorlanasiz. Bu ham bitta tasdiqlardan bittasi. Otingiz nima? Marjon. Mana birinchi tekst sizga. Ha, savol. Birinchisini nuqta nuqta qilib o'qib berasiz chiqib. Manda o'zimda shunaqa problemam bor-da, tez gapiraman. Hmm? Tez gapiraman. That's normal. Men ham tez gapiraman. Tez gapirganda qanaqa? Slishkom tez gapiraman, shu odamlar tushunmaydi. Da, hayajonlanasiz chunki. Shu narsani qanaqa yengsa bo'ladi? U ham self confidence, qarang. Biz o'zi hali aytdim-ku, fiziologiyamiz shunaqa, birovni oldida chiqish qilayotganimizda yuragimiz tezroq uradi-da, shuning uchun bizni nutqimiz tez ketib qoladi. Shuning uchun birov umuman abstraksiya degan tushuncha bor. Mana menda hozir abstraksiya. To'g'ri, men nechtadir, mana 30 nechtadir odam oldida chiqish qilyapman, lekin men uchun bu normal holat. Nima deb o'ylashi men uchun baribir. Men bugun maqsad bilan keldim sizga mana shu topikni berish. Siz ham o'rganishingiz kerak. Birovni fikri sizga muhim bo'lishi kerak emas. Yo'q, menga siz bunaqa problemam yo'q. Chunki hech kim просто tezlashib ketasiz. Tez, просто menda kichkinaligimdan narsa bor, chunki otalarimdan o'tgan. Nafas. Nafas. Chuqur nafas olsangiz, zamedleniye bo'ladi. Kamol. Prям реально zamedleniye bo'ladi. Labi. Men o'tirib turganimda,
Bemal olsa 3-3-chi marta o'tirib gapiramiz. Nimagadir 3-chisi deb so'ramiz. Normalni. Aytavering. Ta'lim sohasida ishlaymanda, ko'p bolani qarasam, shunaqa narsa bo'ladi. Ularda ham shu ovozida problema chiqish degan birish manimcha, bu o'zimizning madaniyatga ham bog'liq, ya'ni kichkinalarni gapirtirishmaydi. Bor, bor shunaqa. Da, da. Shunaqa. Da, qiyin. Tarbiyadagi muammolar, misol uchun, mana biz nimagadir kuchuvni bolalarga bobo deb o'rgatamiz. Men vobshe hayron bo'laman, nimaga kuchuvni bobo deydilar. Nima degan yana so'zlar bor? Nana, keyin yo, Melisa emas, mana men aytamanki. Ha, atati qilaman seni deydi. Nima degani atati? To есть yoshligidan o'rgatishimiz kerak. Mana sizlar yoshsizlar, ertaga farzandli bo'lasizlar. Kuchuv bilan qo'rqitish, ili militsiya olib ketishi, doktor ukol qilishi eti absurd narsalarda, misol uchun. To'g'ri o'rgatish kerak. Kuchukmi? Bu kuchuk. Mushukmi? Bu mushuk deb o'rgatish kerak. O'sha nutqni bolalar ota-onalarga juda katta, конечно, anaqasi bor. Effekti bor. To'g'ri aytasiz. Dars berasmisiz? Qayta Westminster'da ishlaysizmi? Yo'q, o'quvchilarimizdan olib borib o'tkazdim. Ha, yo'q, men futbolkadan. Ha, o'sha mesh berishgan. Ha. Shu loyihalar bo'yicha ishlayman. Yaxshi, yaxshi. Xo'p. Hoy. Xo'p, bo'lib aytsinlar. Siz taskiz o'qib turing. Menda shunaqa holat bo'ladi. Ko'pincha speech qilguncha tadbirlarni olib borishim kerak deb qoladi. Ovozim monoton bo'lib qoladi. Chiqish, tushish, vaziyatga moslasha olmay qolaman. Shuni nima qilib yo'qotsam bo'ladi? Bu normal. Siz diktormasiz, jurnalist emassiz. Bu normal holat. O'zingizdan katta konsertlarni olib boradigan ilani boshida ko'rdik-ku, tantanali nutq, unaqa gapira olmaysiz. Bunga lekin o'rganish mumkin. Buni istalgan bir jurnalistdan olasiz. Kimni yoqsa sizga gestikulyatsiyasi, o'shani qaytarishni boshlaysiz. Xonimlar va janoblar, prezident kelyapti. Mana shunaqa uyda gapiraverasiz, vannani oldida faqat treningovka, oynani oldida qilasiz, bo'ldi. Lekin birovga aytishingiz mumkin. Men aytardim, opa eshitib turing, men hozir tekst o'qib beraman. Sizga derdim-da, mana bularning qo'llariga matn berdim. O'sha matnni chiroyli qilib o'qib berardim. Men hozir sizga ham vazifa beraman, ikkinchi tekstni. Bitta o'qib oqing, keyin siz bilan mashq qilamiz. Menimcha, ikkinchi tekst tushadi. Xo'p, siz. Ha. Tak nima degan? Nima deganingiz? Tak. Ko'p gapirayotganmiz, men odamlar gapirayotganda ham ular esimdan chiqib qoladi. Gapirayotgan so'zim. Xayolda nima bo'ladi? Xayol. Yo, xayolni tozalash kerak u. Qancha ketaman? So'zim esimdan. Necha yoshsiz? 18. Hali yoshsiz-da. Hali anaqa xaotichni, real, bu real narsa. Miyizda ko'p xaotichni nervlar, neyronlar aylanadi. Lekin menda ham ko'p bo'ladi shu narsa. Chalg'ib ketaveraman nimagadir, chunki xayolimda boshqa anaqa bo'ladi-da. Yana boshqa reja bo'ladi. Yo, menda naqa emas. Pozitsiyani ketaveraman. So'zda o'z esimdan chiqib qoladi. Qanaqa so'z? Finish so'zi esimdan chiqib qolsa, uchta tilda esimdan chiqib qoladi, shundan tushuntirib bera olmayman. Menda shunaqa bir o'z tilida gapirayotganda, o'sha so'zni anglashtirsam bilan o'zbekchasi. Chunki bu anaqada, da, men bir nechta tilda gapiradiganlarning muammosi, men ham ko'p rus tilini qo'shib gapiryapman, ahamiyat bersanglar, chunki o'zbek tilida topolmaganimdan keyin miyamga murojaat qilaman, miyam menga rus tilida beradi. O'sha narsani yoki ingliz tilida beradi. Bu normal holat, prosta esingizdan chiqib qolganda nafas oling. Endi ana g'alati bo'lib qolmasin, gapingiz tugamasdan nafas olsangiz, to'g'risida o'tirgan odam. Shto? Shto? Nafas olingda yoki nimadir qilayotganda ekan. Men ko'pincha burnimni mundoq qilaman-da. Menda ham bo'ladi bu narsa. Bu normal holat. Agar gapim esimdan chiqib qolsa, nafas olaman-da, burnimni mundoq qilaman-da. Как будто men hozir aksirmoqchiman. Keyin eslab olaman. Bu normal holat, prosta o'zingizga anaqani mamlaq qilib, ko'zingiz nima edi, anaqa qaysi so'z edi deb mamlaq fokuslar ko'zlaringizni o'ynamang-da. Bitta tochkaga qarab, xuddi bir nima qilmoqchi bo'lganingizdek gapingizni esga solib oling. U sizdagi odamlar, men ham nutq bilan shug'ullansam ham, menda ham unaqa muammo bo'ladi. Faqatgina uni to'g'ri
yo'nalishga bog'lashtirish kerak. Shu qizimiz eti. Parazit so'zlarni qanday yo'qotsa bo'ladi? Voy, uni yo'qota olmaysiz, uydagilardan bog'liq u. Yoningizdagi okruzhenie qanaqa gapirsa, siz ham shunaqa gapirasiz. Agar sizni yoningizda, misol uchun, men katta opangiz bo'lib, har kuni sizga parazit so'zlarini ishlatmasdan gapirganda, siz ham o'rganasiz o'sha narsaga. Yon atrofdagilaringizga ayting, mana bular savol berdilar, ta'lim deyishlar ekanlar. Shunaqa degan so'zni menimcha 2-3 marta ishlatdilar-da. Parazit so'zlar ko'p, uni biz ani probellarni yopishga harakat qilamiz parazit so'zlar bilan. Ishlatmaslikka harakat qiling. Uni o'rniga mana jim turish. Isroilda o'qiganimda biznes maktabda ular har doim degan so'z gapiradi. Degan tovushi tushadi. Bir nima deydi-da, как будто nimadir eslayotgandek bo'ladi, tushunmasmi? Shunaqa, mamnaqani gapirmay lekin. Hali yoshsiz, rivojlanishingiz kerak siz. Siz bu normal, past tembrli ovoz hisoblanadi. Buni faqatgina masal o'qishingiz mumkin, tez aytish o'qishingiz mumkin, xabarlar o'qib sal-pal ko'tarishingiz mumkin. Lekin siz ovozingizni ko'targaningizda hali anaqa ozgina chiyillab qoldi ovozingiz. O'shaning uchun bitta tembrda gapirishingiz kerak. Nutq san'atini o'tarkansiz, hayron qoling, necha yildan beri o'tasiz? Bu yildan kirishdi. Ha, yana necha yil kiradi? Yana bitta semestr, ko'proq o'rganing. Mana siz ham bularga tavsiya berdim-ku, ma'lum bir jurnalistni olingda, chiroyli gapiradigan jurnalistni. O'shanga taqlid qiling. Taqlid qilganingizda keyinchalik ana o'sha uslub o'zingizga o'tib qoladi. Harakat qiling taqlid qilishga, xo'p? Qanday men savol berayman? Nafas bo'yicha. Ya'ni nafasdan preparation deb bo'ladi buni. Ya'ni speech berishga chiqishdan oldin oxirgi 5 minut. Masalan, IELTS speakingda transkriptlarni reaksiyasiga o'tgandan keyin o'tirib turing deydi 2-3 minut. Yoki sahnaga chiqishdan oldin ham tayyorlanib turgan bo'lasiz va o'shanda uje ovozlar bilan misol uchun sal so'lay qilish mumkin yoki degan narsani gapirayotganini ko'rsatamiz. Ya'ni bu yaxshi tayyorlanmagandan bo'lsa kerak, ma'lumki, ya'ni chiqishdan oldin. To'g'ri. Bir oxirgi 5 minutda qilish misol uchun praktika nimadir yo'llari bormi, ya'ni 100% tanlab olish ovozingiz. Bor. Ha, siz prosta oldinga o'tib ketyapsiz. Hali ham savol shunaqa edi. To'xtab qolsa nima qilishim kerak? Bu nafas bo'yicha. Debi ko'p buni ovozni tinaroq, misol uchun boshida kirganda, misol uchun IELTS speaking xuddi shunaqa bo'lgan. Boshida 2 minutda men yo'qotganman, deyapsiz. Chunki o'sha ovozimni to'g'rilab olishga, aslida misol uchun o'zimda asl problemalar bo'lgan, misol uchun confidence bo'yicha. Shu boshida 2 minut ketganda o'sha men ham bilganman, o'sha tarqonimni yutib qo'zmadi. Uyog'ida yopib ketish harakat qilgan. Mana shu boshidan o'zi stabil boshlab, o'zimizni top, maksimum anaqada boshlab, oxiriga yetib qilish kerak. Ya'ni boshida ham yaxshi tempda boshladi. U ham qarang, bu narsa ham self confidence'ga juda bog'liq. Siz juda ham o'sha oladigan bahoyingiz anaqa qiladi de, volnovat qiladi. Siz undan juda ham siqilasiz, vidima de. O'shanga juda ham fokussiz, anaqasiz. Ana fokus ham bo'ladi-yu. Shunaqa siz uni fokusni sal qochirish kerak. Olmasangiz nima bo'ladi? Ha, nima bo'ladi? Ayting menga. Kritik darajada nima o'zgaradi? Ha. Sochim men ko'proq bal. Uydagilar urishadimi? Yoki bir yilingizni qattadir yo'qotasizmi? Katastrofik darajada nima o'zgaradi? Mashina narsa bilan kirishingiz kerak. Men ketyapman, men yaqinda sefer topshirdim, bir 3 oycha bo'ldi. Umuman tayyorgarchiliksiz sefer topshirdim, chunki men PhD'ga topshiryapman, PhD'ga sefer kerak ekan. Davlat tashkilotlari bilmayman nimaga. Kirdim, как бы, men ham hayajonlanyapman, lekin men aytaman, to'xta Komola, olmasang nima bo'ladi? Har kvartalda PhD'ni anaqasi ochiladi. Qabuli. Xo'p, bu kvartalda topshirmasam, keyin kvartalda topshiraman. Katastrofik darajada ish nima o'zgarmaydi. Bizda mana mashu jamiyatimizachi tezroq bo'lish kerak, zo'r bo'lish kerak, bittada bo'lish kerak deb miyamizga quyuveradi-da, keyin biz uni shablonda robotga o'xshab bajarishni boshlaymiz. V prinsipe kirganingizda ismingiz nima? Murodillo. Kiraman. Xo'p, Murodillo, nima bo'ladi hozir topshirmasam? Ish nima bo'lmaydi? Keyingi safar yana tayyorlanib kelaman degani bu. To'g'ri, pul yo'qotasiz. Boshqa narsa yo'qotasiz, vaqt yo'qotasiz tayyorgarchilikniki.
Lekin global ravishda ishnima o'zgarmaydi. Global ravishda sizdan hech kim ishnima olib qo'ymaydi. Bu faqatgina sizni harakatingiz hisoblanadi. Shuning uchun kirganingizda kiraman, borimcha gapiraman, tayyorgarchiligim gapiraman. Ana siz ana oxirgi final rezultga anaqasiz-da, targetsiz. Tushunmasmi? U noto'g'ri narsa. Ma'noda o'zgaradi degan tushuncha bor. Siz fokusingizni o'zgartirsangiz, vaziyat ham o'zgaradi. Buni masal keyroq ketmoqchi edim. Hali nafas bilan bog'liq u. Eti. Kirishdan oldin sochi ko'p nima gapirishini ko'p o'ylaydiku. Shu narsani qilish kerakmi yoki qilish kerak emasmi? Ya'ni gapirmoqchi bo'lgan narsalarni qaytarib turish kerakmi yoki yo'q, qaytarish kerak. Obязательно repetitsiya qilish kerak. Repetitsiya degani bu repetitsiya qiladi oxirgi 5 minutda. Yo'q, endi u paytda kerak emas. Yo'q. Nafas olish kerak u paytda. U paytda qoringa nafas olib, bo'ldi, spokoyno bo'ldi, abstraktsiya, men dunyodan uzildim. Menda hozir shu maqsad, kirib topshirib chiqaman. Nima bo'lsa bo'ldi, lekin men maksimal darajada harakat qilaman. Do your best bo'ldi, kirasiz, maksimal darajada o'zingizni ko'rsatasiz. U yoqdagi bahoingiz bo'ldi. Mana nabum bordim, 6.5 oldim, i PhD'ga topshirdim. Ba'bi kira olmadim PhD'ga. Mana 8.5 balansni yozaveraman. Chunki men 8 olganman, lekin yozing albatta, u 8 ham olishingiz u faqat siz uchun kerak-da, Murodillo. Men uchun bu muhim emas. Yoki tam bu qizimiz uchun muhim emas. U sizga taalluqli narsa. Shuning uchun siz ani global ravishda siqilmang demoqchiman-da. U narsa bo'ladi yoki bo'lmaydi. Slishkom ko'p anaqa qilsangiz ham, target qilsangiz ham bu narsa bo'lmaydi. Tashab qo'ysangiz ko'proq, nu da, tayyorlanish kerak. Sizning yoshingiz tayyor, necha yoshsiz? 20 yoshsiz, tayyorlanasiz, o'xshaydi, ish nima qilmaydi. Men ham seni 2-3 marta topshirib olgan. Так, olsangiz tashab qo'ying, обязательно. Xo'p, qizimiz. Может, вы ближе придете к нам сюда? Да, пока qizimiz kelyaptilar. Xo'p, qarang. Global ravishda yana aytamiz. Auditoriya sizni yoki yoqtiradi yoki yoqtirmaydi. Siz yoqishga harakat qilsangiz kerakda ko'proq. Men o'zimni o'sha yetkazishim kerak bo'lgan narsani yetkazib berishga, hamma vaqtini bekor sarflamaslikka harakat qilaman-da, masalan. U sizni haqiqatingiz. Mana shu sizni haqiqatingiz звучит так. Я либо хочу понравиться, я очень хочу понравиться. Всё. Кто-то вас просто скажет: "Nima gapiryapti? Bullshit какой-то" deydi. Qolganlarga siz yoqasiz. Mana hozir menga qarab o'tirib, menga ko'p savol berayotganlarga, men ko'proq ishlayman. Menga savol bermasdan, prosta kelib, eshitib ketganlarga men ishlamayman. Bu narsani siz to'g'ri tushunishingiz kerak. Mana bu normal holat. Hammaga yoqolmaysiz. Bu hayotda 100% hamma bilan ishlashi ilojisi yo'q. Kecha men bos ketdim, 40 ta odam bo'lasam, 40 ta nimaga men siqildim? Chunki 40 ta odam bilan ishlash bu juda qiyin, ma'lumot yetkazish juda qiyin. 20 ta odam bu optimal son hisoblanadi. Shuning uchun siz anaqani o'zingiz ham. Biz shunaqa aytib bo'ldi, daje 300, 400, 500 ta odam bilan ishlashga to'g'ri keldi. Okay, bu men uchun faqat sifri. Ok, i 400 ta odam bilan ishladingiz. Men eng katta ishlaganim 6000 ta odam bo'lgan. Konsert olib borganman. I men harakat qilmaganman zal orqasidagi bilan engagement qilishga. Men prosta chiqib berilgan vazifani bajarishga ma'lumot berishim kerakmi? Siz agar qiynalsangiz, hamma bilan engagement qilishga ma'lum bir loyal odamlarni topa olasiz. Masalan, bu qizimiz. Bu qizimiz. Mana bu qizimiz tayyorlanib o'tirgan bo'ldi. Eye contactda gapiraverasiz ularga. И всё. U ana orqada o'tirgan qizimiz borlar-yu, ro'molli. Siz ular bilan gaplashmoqchisiz-da, a sizni loyal auditoriyangiz mana bu yerda o'tiribdi. Shunaqa qiling-da, har doim ajratib oling. I uverim bo'ling o'zingizga, chunki sizning ovozingiz titrasa yoki siz kimdir bilan noma'lum bir shaxs bilan engagement qilmoqchi bo'lsangiz, bu narsa sirasi ko'rinadi. Sizga ko'rinmaydi bu, ular ko'rishadi. Masalan, o'zim analiz qilaman, o'zim o'tirganman, auditoriyalarda o'tirganimda odamlarga o'zim yoqmayman, masalan, kimda dars o'tadi, menga o'sha narsani yetkazib berolmayaptimi yo'q, bo'ldi, bu menga yoqmaydi degan narsa vujudga keladi-da, o'zi.
Sizde? Ha. Shuning uchun ham o'zim shunaqa bo'lmaslikka harakat qilaman. To'g'ri, nu как бы siz ideal odam emassiz, hech qaysi bir ideal emasmiz. Har bitta odam bilan siz communication qila olmaysiz, buni ilojisi yo'q. Siz katta public speaker emassiz, yoki speech writer emassiz prezidentki. Bu normal holat. Agar siz qiynalsangiz, engagement qilishga yoki meni eshitmayapti, u orqada mana kepkada o'tirgan odam meni eshitmayapti deb siqilsangiz, this is your problem. Auditoriyaning problemasi emas u. Siz eshitmagan odamlar bilan emas, sizni eshitayotgan odamlar bilan engagement qilishingiz kerak. Harakat qiling shuni. Keyingi safar obязательно harakat qiling. 10 ta 15 ta odamga. Bitta shularni o'tkazib yuboraylik. Assalomu alaykum. Menda bitta savol bor edi. Men anaqada darsda universitetdan bizga topshiriq berilgan i biz prezentatsiya qilish kerak edi. İman çıkıp prezentasyon çıkıp vermemem. Uzun günce yakışık gelişmeydi. İki de böyle Naruro'da oturup Atilap da bana prezentasyonu halakıp verişken de. Kanakalı. Düz nauşnik takı oluşken. İyi de ustozam ne mi yaptı dedi. Okey, nauşnik takı oluyen okey. Koşuk eşit oldu. Koşuk'a daşı mange çıkıp oldu dedi. Kogeli, uca ben ulege fokusu vermemem. Ule oddegi koşuk eşit oldu. Ketip oldu. Kim kuruş oldu. Ben bu da kanakadır self confidence düşüp getirdi değil. Ben sırası o şutki borum. Ulege kendi savol veriyem ben. Mavzuge alakadar bana geldi. Tuz oşe ulan ozuge alakadar bana savol veriyem ben. Prosto oynayıp kulüp cevap verişken bunda ben kanakadır halatı boyayım ben. Oşende ben self confidence bana düşüp getirdi. Hı hı. Ben prezentasyalana iyi maşo public speaking boladiyem olsa. Korkas. İşlerdim. Yo işlerdim. Judayam yaxshi gapiryapti. Qanaqadir o'sha vaziyat bo'lib, o'shandan keyin o'z telefonimga tushib ketdi. Uje qiziqishim ham anaqa bo'lib, qanaqadir yo'q, men ham qolgan. Bu siz travma bo'lgan, как бы открытый паблик травма. Bo'lib qolgan, что yana qaytadan o'sha prezentatsiyalarni yaxshi qilib berishni, auditoriyani o'zimga jalb qilishni, lekin hozir topshiriqlar berilsa, prosta chiqaman, bal uchun shunday gapiraman. O'zim ham time'ım prosta waste of time qilaman, qolganlarga umuman qiziqarsiz qilaman. Xo'p, qarang, o'sha ikkita bola naushnikda o'tirgan. Nima deb o'ylaysiz, sizni kelajak hayotingizda bunaqa naushnikda o'tirgan, ustingizdan ko'radigan bolalar bitta bo'ladimi, bitta keysmi yo несколько bo'ladimi? Yoki har doim bo'ladimi? Okay, no aytaylik, bu hate zona deylik siz uchun. Ну как бы yomon zona, travma zona. Nimaga abstragirovatsiya qilgisi kelmaydi? To есть ularni anaqa qilmasdan nechta odamga o'qigansiz? 3 ta 4 ta bo'lganmi? Da. Nechta bo'lgan? 20 ta. 20-tasini hammasi bunga qarab kulib o'tirganmi? Yo'q, uje ular men yarmiga kelganimdan keyin ular uje qo'shiqni boshlashgan. Aha, aha. Odam asabiga tegib. Keyin uje yarmidan ko'p narida ketib qolganda, to есть ularga qarab ham kulib o'tdi, menga qarab kulib o'tdi. To есть sen prezentatsiya qilib olsan, to есть buyoqda boshqa odam yo'q. Да. Опять-таки абстракция сөзі бар. Ошта, ну, бізді басқарып тұрған ұстазым естіп тұрыпты. Үндемеген де асабым бізге де. То есть, чүнки ұстаз, ол басқарыш керек, наоборот, бізді. Жим тұрғансан, окей, ешкенім, лекен даже дәрісте қана қылып рұқсат берілген шу нәрсе, мен халам. Сіз, да, да, сіз ана өзіңізді, өзіңізді құршап алған мир judayam pozitiv tasavvur qilasiz-da. Bunaqa ustoz va ikkita talabaga o'xshagan odamlar har doim atrofingizda bo'ladi. Afsuski, ular bilan ishlash ham kerak. Afsuski, ular bilan yashash ham kerak. Bitta joyda, bitta auditoriyada turish kerak. Bitta ishda ishlash kerak. Ertaga karyerangizni boshlagan paytingizda unaqa odam kimda bo'ladi? Men ham chiqib speech o'qiganimda katta direktorlar ko'plari kulib telefoniga qarab o'tiradi. Okay, that's norm. Для меня, мен оларға қарамаймын, мен оша лоял аудиториямға қарап gapiraveraman. И болды. Спичи өзі umuman sizning yoshingizda, menimcha 10 minutdan oshirmaslik kerak. 10 minut просто kuchli turib berish kerak sahnada. Agar siz har bitta siz ustingizdan kulgan odamga travma olib, bekilib, bling, bo'ldi, hayotim o'xshamadi deyursangiz, это тоже не пойдёт. Yoningizda pozitivni odamlar bo'lish kerak. Pozitiv narsalarni qidirishga harakat qiling, chunki karyera qilmoqchimisiz? Qaysi yo'nalishda? Yo'nalish ну, на моё налёшь толкаюсь. Туризм, да.
Ну всё, сиз олдингизда хали journey кутыватты. Сиз унга ачылышыңыз керек. У икте наушникте отырган адам просто hate point-ле улы, болды уланы өчүрүп коясыз, де. Конкретно лоял аудиторияга иштешиңиз керек. Хозир хаммалардын муаммоилы силарны жүдө ям кызыктырады, силар хакыйлыкта неме ойлашлыгы. Жүдө ям силарны кызыктырады. Да, мен ям жүдө кызыктырарды. Мен жүдө өзүмгө ишенбеген кыз болганмын. Даже якында интервью бердим. Кызлар канак кылып өзүгө self confidence ашырышы мүмкүн деген. Жүдө ям коркардым. Мен хуну деп атты, бой баланды деп атты, сарык деп атты. Расы коркардым, де. Но trening qildim, nutqimni rivojlantirdim, o'zimni tutishni o'rgandim, yaxshi karyera qildim i как бы в принципе o'zimni orzuimga yetganimdan keyin men o'sha haterlardan ozod bo'ldim. Haterlar, конечно, hozir ham bor. Просто haterlar sizning yoshingizdagi haterlar emas, ti уже такой serious haterlar. Abstraktsiya qiling. Harakat qilib ko'ring abstraktsiya qilishga. Self confidence oshiradigan narsalar juda ko'p. U treningdan keyin kelsangiz, men sizga o'zimni tipslarim bilan bo'lishaman. Хорошо. Холесиз мачта отыринг. Да, келин. Ассаламу алейкум. Менің сұрағым бар еді. Менің менде шұнаққа проблема бар. Мен қачам, мысалы, чон презентация қысам. Мені гапырып отырған гапым секілдешеді де. Мысалы, чон мен яқында TikTok-қа қатынастым. Біз мысалы, чон тайландық. Бір ай бізге өтіп отыр тренинг, окей, зор, еш жоқ, хадишер. Жақсы гапырып отырсаң, лекин нимагадыр judayam sekin bo'lib ketyapti. To'g'ri, har bitta gapim chiqyapti, biz tushunamiz, shoshilib. Judayam qanaqadir sekinlashib, tezlashib, sekinlashib. Men gapirayotganda bu narsani sezmayapman, lekin rostdan ham mana video YouTube'da chiqdi. Haqiqatan ham xuddi videoni chiqib qo'ygan. Sekin gapiradimi? Ham qarab qolib, misol uchun chiqqanda men lekin bu narsani sezmayman. Mana gapirayotganda men sezmayman. Shu narsa, lekin haqiqatan ham tashqaridan qarasa O, chiqish qilayotganingiz o'zi nima haqida o'ylaysiz? Mana sahnada turganingizda. Slishkam speechingiz haqida o'ylaysiz. Yo, endi baribir ham odam bilmadi. Har bitta chiqayotgan so'zga, to есть siz прям responsibility his qilasiz. To'g'rimi? Yo, lekin mana уже men chunki narsani yotib olganman-da. Но в принципе да, use for speech ятлаш керек емес, чүнки use for speech ятласыз, сиз һәр хил интерактивле кыла алмыйсыз, һәр хил storytellingне кушып кете алмыйсыз җайда. Да, да, шаблоны бар уларда. Да, да. Да, да. Но сіз хайотта ем секін гапырып аласыз? Да? Бу норма? Ну, я анақаларда айтып отырмын. Спидлар ем секін демоқчымын. Сіз өзі мендегі гапырмайсыз хайотта. Но мендегі гапырышы білмеймін, ну, тренинг қылып, кейіншелік өтіп кетсеңіз болады. Но қазір өзі хайотта өзі как бы да, ну, сіз ай табиғи нәрсені өзгертіргіңіз келіпті, или келмепті? Это так? Sekin bo'lishi mumkin, как будто siz erta aytib beryotgandek bo'lasiz. Odamlarni uyqusi kelib qoladi. Siz juda ham sekin, spokoyno mana gapiribsiz. Men ham такой расслабленный siz eshitdim. Bu normalmi? Demak, bu sizning o'zingiz tabiiy holatingiz. Просто sahnaga chiqqaningizda men bu pauzalar bor, so'z o'rtasidagi pauzalar. U pauzalar luft pauzalar deyiladi. Это коротенькие паузы. У нас 1 2 3 1 2 3 1 2 3 bo'lish kerak. Sizda видимо 1 2 3 4 5 bo'lishi mumkin. 1 2 3 4 5 6 7 bo'lishi mumkin. Или там siz aytishingiz mumkinki, men sekinroq gapirsam u meni yaxshiroq tushunadi deb o'ylashingiz mumkin. Ну, значит, естественно. Да, это естественно абсолютно. Это естественно. Это точно так же. Мой нос мне не нравится, я хочу сделать ринопластику. Зачем? Если я как бы мой нос большой, ну окей. Он просто как бы аксепт қылып, яшеу керек. Но анақада спам сөзлер жоқ гапырып отырсыз. Яхшы гапырып отырсыз. Аккуратно, то есть вы понимаете, что вы хотите мне сказать. Это уже хорошо. Не за что. Более конверсейшн башланып кетті. Савол болса бармы? Овоздан. Яна айтыңлар, кейін Давай, қолылы үйге баршым келін. Брейк? Да?
Prinsipi da? Da, da. İlk mikrofon yok, çünkü iltimos pastroq gapiraman, потому что ovozni ham bir xil paytda saqlash kerak bo'lib qoladi. Ovoz ham juda ham sochga o'xshagan tonkiy narsa, uni o'zini как бы qayg'urish kerak. Xuddi mana tomog'imiz og'riganda iliq choy ichamiz, har xil lichenyalar qilamiz. Ovoz torlarimiz ham xuddi shuncha. O'shaning uchun ikkinchi azgina blokimizni sal past ovozda olib boraman, chunki ovozni saqlab qolish kerak. Xo'p, hozirgi blokimiz biz ovoz haqida gaplashdik, gapirish konsepsiyasi haqida gaplashdik. Endi esa tashqi ko'rinish ahamiyati haqida gaplashamiz. Nima deb o'ylaysiz? Chiqqaningizda mana yaxshi tayyorlandingiz, yaxshi slayd qildingiz. Ovozingiz yaxshi, tashqi ko'rinish qay darajada muhim? Baralay tursangiz bo'ladi. Muhim. Muhim. Tashqi ko'rinish. IELTS'ga qanaqa kiyinib borasiz? IELTS'ga qanaqa kiyinib borasiz? IELTS'da misol uchun tashqi ko'rinish unchalik ham muhim emas menimcha. Muhimi o'zingiz. Sizningcha? Lekin men ko'pincha klassik kiyinib borganman. Ha. Muhim bo'lmasa ham klassik kiyinib borgansiz. Shortikda bormagansiz. Yo'q, alsan chiqib res o'qish. Bar bir nimadir kiyib borish kerak. Munosabatimizni o'sha vaziyatga. To'g'ri. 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 Gapirayotgan mavzuyimizdan o'sha gapirayotganimiz tashqi ko'rinishimizda aks etish kerak. Manda qanaqa aks etdi public speaking? Siz hozir public speaking bo'yicha dars o'tyapsiz auditoriyaga va gapirayotgan narsangiz ham tashqi ko'rinishingizda aks etib turibdi. Xo'p, demak muhim. Muhim. Конечно. Fikringizni tugating. Ha, siz kecha ofitsialniroq odamga o'xshaysiz, uni не слишком такой официальный. Не слишком. O'shancha rozi bo'lishim kelib keldim. Xo'p. Xo'p. Ребята, qareylar, tashqi ko'rinish katta ahamiyatga ega. Afsuski, O'zbekistonda katta ahamiyatga ega, chet elda unchalik ham katta ahamiyatga ega emas. Men har xil spikerlarni ko'rib chiqdim. Mana siz yaxshi ko'rgan, hozir yoshlar yaxshi ko'rgan Elon Muskdan tortib Mark Zuckerberggacha qanaqadir bir milliarder ayollarni tashqi ko'rinishlarini ko'rib chiqdim. Ularni sizga misol qilib keltira olmayman afsuski, chunki O'zbekistonda agar seri maykada chiqsangiz, investorlarni oldiga ular tushunmaydi bu narsani. Biz unga yetib kelishimiz kerak. Albatta yetib kelamiz. O'zbekistonga ham mana shunday bir vibe kelsa kerak, lekin hozir emas. Hozir baribir bizda official haligi formatlar saqlanib qolgan. Ayollarda o'sha kalta bo'lmagan yubka, to'g'rimi? Ochiq bo'lmagan ko'ylak, erkaklarda esa albatta nimagadir oq rubashka, juda standart holat bo'ladi demoqchiman. Shuning uchun hozir tashqi ko'rinish haqida gaplashamiz. Keyingi slayd iltimos. Ish o'zingiz. Xo'p, mana formula. Tez o'qib olamiz. Xo'p, asosiy nimaga bog'liq ekan? Biz hozir siz bilan ovoz haqida gaplashyapmiz, to'g'rimi? Self confidence haqida gaplashyapmiz. Mana qizimiz bor edilar, qayerga ketdilar ular? Self confidence. Mana qizimiz haqida gaplashyapmizda, lekin formulani qarang, nima birinchi ahamiyatga ega? Ko'rdingizmi? Demak, tashqi ko'rinish katta ahamiyatga ega. Agar siz ma'lum bir topik bilan omma oldida chiqish qilayotgan bo'lsangiz, kiyinishni biz barchamiz bilsangiz kerak, to'g'rimi? Qanaqa kiyinishimiz. Mana qizimiz aytsinlar, mana yaqin referendumda ishtirok etdilar, nima kiyib chiqdinglar? Bizga o'zi forma berildi. Nima forma? O'zi futbolka bilan kepka berildi. E shu bilan shunday chiqdik. Ba'zi kunlari formallik kiyinib chiqqan kunlarimiz bo'ldi. Demak, siyosiy tadbirlarda ma'lum bir uniforma kiyiladi, to'g'rimi? Va undan tashqari xalqqa yaqinroq bo'lish uchun, menimcha bu Amerikadan kelgan, ya'ni siyosiy tadbirlarda ular ko'proq futbolka, mana bunda katta slogan yoziladi, jinsida va kepkada omma oldida chiqish qilishadi. Nimaga aynan futbolkada, nima deb o'ylaysiz? Yo, easy. Easy role. Nimaga aynan futbolkada? Men sizga yaqinroq bo'lishim uchun. Siz futbolkadasiz, men futbolkadaman. Demak, biz bir-birimizga close-miz, yaqinmiz. O'rtamizda tafovut mavjud emas degandek. Da, mana bugun shkafimni ochdim, bundoq qaradim, kostyumlarim juda ham ko'p ekan. Bu kostyumni kiysam, hammasi qochib ketadi, chunki anu davlat tashkilotidan yoki ma'lum bir liberal demokratik partiyasidan kelgan ayol deb qochib ketmasin deb oddiy oq rubashkada keldim. Keyingi slayd iltimos. Mana shu rasmni ko'rganingizda oldingizga nima kelyapti, xayolingizga? Odamlar, ko'zlar. Yana?
Juda ham qiyin o'ylaysizlar. Prosta nima kelyapti? Prosta. Rang. Ребят, Карила, слишком qiyinlashtirmanglar hayotingizni, chunki siz qanaqadir anu qiyin hozir javob bersam, o'sha to'g'ri javob bo'ladi deb o'ylamanglar, iltimos. Bu yerda ranglar aks etgan. Turli xil ranglar aks etgan chiqishimizga, prezentatsiyamizga, taqdimotlarimizga turli xil ranglarni, qanaqa ranglarni kiyib chiqishimiz mumkin emas degan ranglar aks etgan. Ya'ni kislotniy ranglar, hozir bir daqiqa fikrimni tugatib olay, kislotniy ranglarni bilamiz, nima rangligini kislotniy rangi? Sariq, salatovi, sariq, oranjovi, yana qizil. Taqdimotga kiyib chiqarmadinglar buni qaranglarni. Lekin bu ranglarni ham kiyib chiqadigan joyi bor. Misol uchun, mana men o'qib chiqdim, Amerikada joylashgan, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan PR agentliklar o'zini saylamayotgan odamga ko'proq mana shunday ranglarni taklif qilishar ekan. Qizil, sariq, sariq ko'rmadim, oranjovini ko'rdim. Ya'ni kislotniy ranglarni ishlatish mumkin, agar siz omma e'tiborini o'zingizga jalb qilmoqchi bo'lsangiz. Lekin investitsiya so'rab borsangiz, albatta bu ranglarni kiyib chiqish kerak emas. Siz to'yda ashulachi emassiz. O'shaning uchun spokoyni, sokin ranglarni kiyib chiqishimiz kerak. Keyingi slayd, пожалуйста. Xo'p, svetni o'chirib yuborasizmi sizdan iltimos qilsam bo'ladimi? Ranglarni ko'rib olaylik, chunki bu ranglarni ko'rish anaqa? Video. Yo'q, rasm, lekin bab tushunishingiz uchun. Xo'p, buni bilasizlar kimligini? Taqdimot. Taqdimotdagi odatiy tashqi ko'rinish. Bizga o'rgangan oddiy odatiy ko'rinishimiz, to'g'rimi? Bizda ham shunaqa chiqishadimi? Bizda galstuk chiqishadi, galstuk chiqishadi. Galstuk ko'proq official как бы mood beradi. Ketdi, keyingisi. Bilasizlar buni? Kimligini? Xo'p. Qanaqa kiyinish stilini bilasizlarmi? Anaqa ko'rganmisizlar? Klozetini ochib ko'rsatgan bir marta. Faqat sir futbolkalar turli xil. To'g'ri, to'g'ri. Mana shu futbolka haqida boshda gapirdik. Bizda intervyuni ko'rganman, ko'p polo futbolkalarda mana bu yigitimiz kiyganlar. Polo futbolkada intervyu berishadi, to'g'rimi? O'zbekistonda ko'p ko'rganman mana yoqasi poloni nimaligini bilsanglar kerak. Keyingisi? Kim bu? Mayli, bugungi savolimiz topishmoq emas. Bu Sheryl Sandberg. Facebook'da 2012 yildan 2018 yilgacha operatsion direktor bo'lgan. Yagona ayol hisoblanadi. Mana tashqi ko'rinishiga ahamiyat berishingiz mumkin. Bu yerda bu chiqish qilyapti. Ya'ni bejevoy yubka. Albatta O'zbekistonda bilasizlar, norma bu tizzani bekitish. Chunki o'tirganda hisobga olish kerak, o'tirganda yubka tepaga ko'tariladi, ya'ni. Shuning uchun qora koftochka va albatta qanaqadir ma'lum bir aksessuarlar. Bu ayollar uchun aytilayotgan hozir gap bo'lyapti. Yubka kiyib chiqqanimizda albatta ayollar iltimos qo'pol bo'lsa ham albatta kolgotka kiyish kerak, chunki ochiq oyoq chiroyli ko'rinmaydi. Taqdimotlarda bu narsalarga e'tibor beringlar. Albatta qo'l va toza choch. Afsuski bizda ko'p ahamiyat berishmaydi tashqi ko'rinishga. Shuning uchun men bugun sizga mayda-mayda detallargacha aytib o'taman. Sizga bugun men opa sifatida murojaat qilyapman. Shuning uchun chiroyli oq ko'ynak kiyib, chiroyli qimmat shim kiyib olib, iltimos ana kalta naskili tufliylarni taqdimotga kiyib bormanglar. Bu chiroyli hisoblanmaydi. Krossovka smotря какие. Кроссовки тоже разделяются разные. То есть есть большие, мелкие, каждодневные. Там надо тоже сидеть, разбираться по кроссовкам. Айолле, кенгисе, пожалуйста. Букем? Ну, буны ман көріп чықтым. Джекманы основном оқ көйнейді чықаркен. Малым бір тон рубашкада чықаркен. В принципе, хардоин беспроигрышный вариант, яғни ютқызмейдіген вариантингіз бұ оқ көйлек. Oq rubashka ayollarga ham, erkaklarga ham. O'shaning uchun galstuksiz, конечно, erkaklarga galstuksiz bu ko'proq sizni relaxing mood beradi ozgina. Siz qanaqadir chiqishli qilishingiz mumkin. Galstukda tursangiz, u odam to'ringizda turgan odamni o'zi neudobni holatga kelishni boshladi. Keyingisi.
Bo'ldi, bu kengisi hayajonga o'tibmiz. Iltimos chiroqni yoqib yuboring. Ya'ni tashqi ko'rinish haqida asosiy tushunchalarni bilib olaylik, to'g'rimiz? Sdержанный stil. Agar siz u bu kimni oldiga ketayotgan bo'lsangiz. Tashqi ko'rinish haqida savollar bormi? Hammaga tushunarli. Kim qanaqa kiyinishi? Bo'ldi. Hayajonga o'tamiz. Sizni qiziqtirgan savolga. Hayajonni qanaqa yengamiz? Ha, sizni. Bo'ldi, uxlab olasizmi? Bu menimcha oxirgi blokimiz va undan keyin savol javoblarga o'tamiz, chunki tugatishimiz kerak, vaqtimiz ham kelib qoldi. 2 yarim soat deyilganda. Xo'p, hayajonni yengish blokida bir necha punktlar haqida gapirib o'tamiz. Ya'ni chiqish qilayotganingizda albatta tanada nimalar bo'layotganini bilishingiz kerak. Oyoq titrayapti, tizi titrayapti, ovozim titrayapti, boshim og'riyapti, ismam chiqyapti. Qo'limni noto'g'ri qilyapman, qo'limni parkovka qilmadim, qo'lim qayoqlardadir yuribdi, xunuq bo'lib. Ya'ni tanani skan qilishni o'rganishingiz kerak. Ya'ni skrining qilsangiz, ana o'sha joyni siz nafas orqali tinchlantirishingiz mumkin. Yogani hamma biladi, to'g'rimi? Yoga nimaligini? Nafas olish. Umuman yogani tagida bu nafas olish mashqlari turadi. Yogada agar shunda tushuncha mavjudki, juda ham menimcha dahshat, mukammal tushuncha, men ham yogaga ko'p qatnaganman. Ma'lum bir joyingizda og'riq bo'lsa, nafas orqali ana shu og'riqni bosish imkoniyati mavjud yogada. Xuddi shu kabi chiqish qilayotganingizda siz albatta tanangizni skrining qilishingiz kerak. Skan qilishingiz kerak. Qayerda nima bo'lyapti? Sochim rezinkasi tortayapti. O'zim kipriga mamtidagi anaqa klei ko'chib qoldi. Hamma narsani bilishingiz kerak tanangizda. Kengisi pokka panashmayte. Fokusni almashtiring. Hali aytdik-ku, kirdim, speechimni qaytardim 5 minut qolganda, kirdim va faqat o'sha to'g'ri gapirib berishni o'ylayapman. Yo'q. Bolalar, guys, unaqa bo'lmaydi. O narsani siz bitta narsani o'ylab, o'sha narsani qilsangiz, o narsa amalga oshmaydi. Kirganingizda bo'ldi. Men tayyorlandim, men yetarlicha o'qidim, mana o'sha referendumga chiqishdan oldin ssenariy bo'yicha yodladim, bo'ldi. Uyog'i havola hayotga. Chiqdingiz, chiroyli qilib gapirib berdingiz, eshitgan eshitdi, eshitmagan eshitmadi. Siz asosiy maqsadni bajardingiz. Fokusni almashtiramiz. Xo'p, faqat omad yoki ani unga yoqaman, bunga yoqaman degan narsalar bu noto'g'ri narsalar. Keyingisi ovoz ustida ishlaymiz. Bilib olinglar, ovoz ustida ishlash uchun to'g'ri nafas olishimiz kerak. Unli harflarni to'g'ri talaffuz qilishimiz kerak. Og'zimizni katta ochib i, e, a, o, o, u, i va taqdimotdan avval hech nima yeyish kerak emas. Har xil xunuk tovushlarni oldini olish uchun gazli napitkalarni ichish qat'iyan tavsiya etilmaydi. Keyingisi sekin gapiring. Siz aytingiz. Nimaga sekin gapiring? Chunki slishkom tez gapirsangiz, chiqayotganingizda fikrlaringiz chalkash bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun sekinlashishga harakat qiling. Mashina sekinlashadi, avtobus sekinlashadi. Shunga qarab fikrlaringizni sekinlashtirib, gapirayotgan gapingizni dona-dona qilishga harakat qiling. Sekinlashsangiz, sekinlashtirish har doim imkoniyati mavjud. Misol uchun bitta gapni gapirsangiz, orasida 1 2 3. Keyingi gapni gapirasiz. Orasida 1 2 3. Pauzalarni qo'yib ketsangiz, sal tarmajeniya bo'ladi. O'shanda gapingiz dona-dona chiqadi. Keyingisi tanani boshqaring. Ya'ni o'sha qo'llarni aytdik, tanani boshqarish, ma'lum bir joyga turish, yelkalarni orqaga qilish, qaddini tik tutish, qo'lini parkovka qilish va ma'lum bir shaxsga qarab to'g'ri chiroyli gapirish. Bu tanani boshqarish degani. Siz tanani boshqarmasangiz, oyog'ingiz mana qilib turadi. Tushundingizmi? Buni siz boshqarmayapsiz. Bu sizni boshqaryapti oyog'ingiz. O'shaning uchun har doim harakat qiling, tanangizdagi xunuk harakatlarni oldini olishga. Keyingisi imprinting degani, men sizga tavsiya qildim va sizga tavsiya qildim. Ya'ni ma'lum bir shaxsni sizga yoqadigan boshlovchini videolarini qo'yasizda, uni kopiya qilishga harakat qilasiz. Misol uchun Elon Musk, misol uchun Mark Zuckerberg, misol uchun Sheryl Sandberg. Mashhur chiqish qiluvchilarni olasiz yoki TEDdan kimdir mashhur bir odam bo'lishi mumkin, uni olasizda harakatlarni qaytara boshlaysiz. Bu imprinting degani. Bu sizga yordam beradi, boshida qanaqa o'zini tutishi yordam beradi. Xo'p, keyingisi repetitsiya albatta. Men 2 kun repetitsiya qildim oldingizga kelish uchun. Bo'lmasa, men qo'rqmayman, men absolyutna o'zimga ishonaman, lekin baribir repetitsiya qilaman.
qo'rqib ketdim. Voy, nima derkan, nima qilarkan, yoshlar nima dedi, nima savol berarkan deb rosa o'yladim, lekin o'tirib repetitsiya qildim. Shanba, juma, shanba repetitsiya qildim. Bu juda katta yordam beradi fikringizni jamlab olishga. Yodlash kerak emas chiqishingizni. Jamlab olishingiz kerak. Blok, blok, blok qilib. Ketdi kengisi. Dam olishimiz kerak, bolalar. Har doim dam olish kerak, asosan chiqishdan avval. Mana bugungi chiqishdan avval men kecha kechqurun vaqtliroq yotdim, yaxshilab uxlab dam olishim kerak. Ertaga fikrim teran bo'lishi uchun. Iltimos, ertalab 2 da 3 da yotib, soat 9 da taqdimot o'tkazaman desangiz, afsuski o'tmaydi. Qaysidir joyda fikringizni yo'qotib qo'yasiz, chunki tana sizga dam olishni buyuradi. По-моему, всё там. Всё. Endi savol-javoblarga o'tamiz. Как раз yarim soat blokimiz qoldi. Kech kelganligini eslataman. Men ismim Kamol Ikromova, PR yo'nalishida 12 yillik amaliy tajribaga egaman. PR nimaligini bilmaganlar uchun PR bu ma'lum bir tashkilotni jamoatchilikning oldida imijini yaxshilash deganim. Savollar bo'lsa, marhamat. Savolingiz bo'lmasa, labi. Endi ovozdan o'tdi, endi o'sha yurib gapirish, ya'ni bitta joyda turish yoki qanchalik misol uchun mana sahna oladigan bo'lsa, sahna bo'yicha turish kerak yoki audiens ichigacha kirib borish kerak, yaqinroq bo'lish va bu birinchi savol, ya'ni yurish bo'yicha qanaqa tarzda o'zini tutish kerak. Ikkinchi savol qo'l harakati. Men bitta ikkita videolarda ko'rganman, qo'lni ko'proq ochish kerak deydi. Boshqalarni engagement oson. Va ba'zilarni ko'raman, ko'p ishlatishadi. Undan tashqari ko'p ishlatishadi. Bu odamni diqqatini o'ziga tortadi va gapirayotgan gapini eshitmaydi. Faqat qo'liga qaradi. Shu qo'l harakati va yurish bo'yicha ozgina Yurish harakatlari albatta agar slayd ko'rsatayotgan bo'lsangiz, slayddan uzoqlashmasligingiz kerak. Sahnani ichiga kirib ketishingiz mumkin. Qachonki siz bilmayman, veliki speaker bo'lsangiz, ani borib odamlar bilan bittama-bitta face to face engagement qilishingiz uchun kerak bo'ladi borib sahnaga kirish. Boshlovchi bo'lsangiz, agarda boshida endi boshlanayotgan speaker bo'lsangiz, slaydingiz bo'lsa, albatta slaydni oldirib turishingiz kerak, chunki slaydga qarab fikringizni to'plab olasiz. Bloklarga qaraysiz, hozir nima gapirishim kerak deb o'ylab o'tirmaysiz. Next deganingizda ani knopkani bosganingizda, keyingisi sizga podskazka bo'ladi. Yurganingizda albatta agar neutral fon turgan bo'lsa, siz diqqatni biroz anaqa qilish uchun yurib o'tishingiz mumkin bo'ladi. No, albatta neutral bo'lishi mumkin. Agar siz muhim ma'lumotni beryapsizda, o'rtaga turib olib, "Bolalar, mamnaqa, mamba mal orqada sifralarda sizlar yozib olsinglar. Men mamga turib olib, mamitda zo'r ma'lumot bor. Mashina yozib olinglar" desam, bu noto'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun maksimal darajada slaydni ochamiz. Slaydni yonida turishga harakat qilamiz. Fikrimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun yurganimizda faqatgina o'sha pauzalarda yurib o'tishimiz mumkin yoki oldiga kelishimiz mumkin bu qizimizdan. Siz nima deb o'ylaysiz? Siz nima deb o'ylaysiz deb yaqinlashishingiz mumkin. No, bu ham siz taqdimot o'tayotgan joy tuzilishiga bog'liq. Qatadir aylanma bo'ladi, qatadir mana bunaqa to'r burchak bo'ladi, qatadir uch burchak bo'ladi, qatadir sahna bo'ladi mana bunaqa aval shaklda. Uni to'g'ri tushunib olishingiz kerak. Qo'l harakati haligi parkovka dedim-ku, ha deb mana bunaqa qo'lingizni ishlataversangiz ham bu ham noto'g'ri. Men qo'limni ko'p ishlataman, videolarimni ko'rib chiqqanimda sezganman. Lekin qo'limni ishlatganimda men manimcha ana hissiyotlarimni, impressinglarimni ko'rsatgim keladi-da. Bu tana harakati hisoblanadi. Men uni qo'limni xolab ishlatmayman. Qanaqadir impressionimni bildirmoqchi bo'laman sizga. Atak qo'lingizni ishlatsangiz bo'ladi, no yosh mutaxassislarga qo'lni ko'p ishlatishni tavsiya bermayman. Chunki siz katta yoshli auditoriyani oldida chiqish qilayotgan bo'lsangiz, bu behurmatsizlik bo'ladi. Mamnaqa, mamnaqa-de, mamnaqa, mamnaqa, siz xunu-de, tushunyapsizmi? O'shaning uchun ko'plar shunaqa qiladi. Ani yoshlar bor-de, qo'pol harakat bo'ladi va o'tirgan katta yoshlilar buni sizga aytmasligi mumkin, qo'pol harakat qilayotganingizni. Lekin o'zining ichida o'ylaydi va sizga nisbatan bitta minusini chizib qo'yishi mumkin. O'zining galochkasini o'chirib qo'yadi, lekin siz uni bilmaysiz. Shuning uchun qo'lingizni o'sha maksimal darajada joyida yesa ishlating. Yemasa ha deb mana bunaqa qo'rish kerak emas. Maksimal o'sha parkovkani esingizdan chiqarmang. Qo'l parkovka bo'lishi kerak. Va qanaqa bo'lsa insight olgansiz. Masalan, misol tariqasida masalan bitta joyga chiqqanman deyman. Chiqqanimda
etibor qilaman audience speaker anaqasiga savol berganda. Siz tushunmadingiz deb o'rgandim. Chunki o'zimga savol berayotganda shun sirasi menga yetib kelgan, yo'q bu noto'g'ri fraza, siz tushunmadingiz deb, men tushuntira olmadim buzur sizga. Sam yaxshiroq bo'lardi deb. Xuddi shunaqa agar mavzu kesib bo'lsa, o'shani aytsangiz va o'zingizcha karyerangizda qanaqa muammolar bo'lgan, eng qanaqa solution bo'lgan, eng qattiqroq bo'ladi. Menda muammo faqat improvizatsiya bilan bo'ladi. Bilasiz-a, improvizatsiya nimaligini? Nimanidir o'xshatib ketmoqchi bo'laman. Nimadir aktyorski o'ynamoqchi bo'lganman. Yemagan, juda ko'p joyda yemagan. Mana hozir ahamiyat bersangiz, mana bu KVNlarga borsangiz, millionda shunaqa joyda to'qib yorishadi, tushunasizmi? O'sha narsani qilish kerak emas. Har doim chotka yozilgan yozuv bo'lish kerak, gapiradigan gapingiz bo'lish kerak. Endi asosan blok bo'yicha ham, hatto tezisni bo'lish kerak o'sha narsa. Men hozir chiqaman deb, menga matn kerak emas degan joylarim bo'lganda, matn kerak emas degan joyga chiqaman deb tupa fikrimni umuman yo'qotib qo'yganman. Yonimdagi o'tirgan vedushchiga qara, siz gapirib yuboring. To'g'rimi? Deganmanda ularga hech qachon o'zingizga ishonib, haddan ziyod o'zingizga ishonib, men hozir menga qog'oz kerak emas, iPad kerak emas, papka kerak emas, men hozir buni o'zim qoyillatib yuboraman deb unaqa uverenis bilan chiqmang. Chiqish mumkin, qachonki siz katta tajribaga ega bo'lsangiz, unda chiqish mumkin. Undan vaziyatlardan olib chiqib ketasiz. Boshida bo'layotgan bo'lsa, misol men hozir daje tekst bilan umuman chiqmayman sahnaga. Chunki men hozir aytamanki, o'tirayotgan auditoriyani hurmat qilaman. Men o'zimcha chiqib olib aktrisalik qila olmayman. Gapirayotgan gapimning mazmuni bo'lishi kerak. Kelgan odam shuncha vaqt ajratib yakshanba kuni kelibdimi, nimadir bilan uyga ketish kerak deb har doim tayyorlanishga harakat qilaman. O'shaning uchun o'sha improvizatsiya bo'lgan. Menda katta dars bo'lgan. Improvizatsiya qilganim qilmay qo'yganimga ancha bo'ldi. Ну, bu ham katta dars bo'lgan. Undan tashqari auditoriyani hurmatsizlik, mana siz aytganingizdek, siz tushunmadingiz degan joylarga uni ham ahamiyatli bo'lish kerak. Kimgadir bu narsa yoqadi, kimgadir bu narsa yoqmaydi, kimgadir qo'pol tuyuladi, keyingi safar kelmaydi darsingizga. Mani hurmat qilmaydi dedi. O'tgan yili shos bo'ldi, bilasizlar shos nimaligini? SHT davlatlari yig'ilishi sammiti bo'ldi Samarqandda. Men o'zim koordinator bo'lib yurdim Turkmaniston davlati uchun, ularni olib yurdim jurnalistlarni. O'shanda olib yurganimizda bizning tashqi ko'rinishimiz haqida katta bir brifing bo'ldi. Nima kiyib yurishimiz, qanday bo'lishimiz, chunki bu siyosiy tadbir. Shunda bir speaker chiqdi, juda ham taniqli speaker chiqdi. Ertaga nima kiyasizlar turkmanlarni oldida dedi. Aman jinsi bilan futbolkada yurmoqchi edim, chunki kun bo'yi siz shaharda yurasiz, bu ofitsialni narsa emas. U kelib sizlarni chimarit qilib ketadi-yu dedi. Hammani oldidagi bo'yotgan narsa 2000 ta odam o'tiribdi, katta SHT davlatlarda kelib chimarit qilib ketadi-yu deyapti. Men turibman de, hatto juda ham katta veski ega odam, ayta olmayman otini. Qarayapman, yo'masi bilimli, institut o'qigan. Nu gapirayotgan gapi chimarit so'zini ham hamma bilmaydi, nimaligini bilasizlarmi? Tushunganlar biladi. Chimo so'zidan kelib chiqib, sani bir tinga olmaydi degani, chimarit degani. Chimarit chiqib ketadi deb turibman-da, ko'zim mamlaqa bo'yapti, tushunmayman nima deyapti. Kattada anaqani oldida gapiryapti. Bunaqa narsalardan qochish kerak. Men daje katta lavozimni egallab, bunaqa so'zlarni gapirishga haqqim bor deb o'ylasam katta xato. Shuning uchun sahnada turganda har bitta gapirilgan gap, otilgan o'q ertaga o'zingizga qaytib keladi. Qanaqa qaytib kelishi bu juda yomon. Ehtiyot bo'lib gapirayotgan gapni mazmuniga qarab gapirish kerak. Yana. Voy bering, siz bugun birinchi tadbirda birinchi savol beryapsiz. Shu amoda Shivan qanday rol o'ynaydi? Katta rol o'ynaydi. Ana men opamiz keldilar menga, nima dedi? Jicha bering dedilar. A dedim. To'g'ri, to'g'ri. Men ofsiyamni joylarda kelib turaman, misol uchun. Shu prezentatsiya boshqa narsa gapirganda juda qiyin bo'ladi. Qiyin bo'ladi. Qanday misol aytasiz? Adabiy tilni bilasizmi? Adabiy til. Baribir ham u so'z, misol uchun aytganda, ham kelishib ketaveradi-da u, misol uchun o'ziga tortib ketaveradi-da. Endi sal tarmoziz qilish kerak uni tortib ketganini. Sal tortib ketaveradi-da deb gapiravermaydi-ku. Qarang, adabiy tilda mana bizda menda men o'qigandim, men san'at institutini bitirganman. Televideniya va radio rejissyorligini yarim kursdoshlarimiz o'sha viloyatdan bolalar bo'lardi. Ular sahna nutqidan
sahna nutqi degan fanimiz bo'ladi. Mana bu qizimiz aytdilar, bizga kiradi jurnalistikada deb. O'sha nutqda shevani yo'qotishga emas, adabiy tilda gapirishga o'rgatardilar ustoz. O'shaning uchun siz shevani yo'qotishga o'rganmang, uni siz anaqa qila olmaysiz. Yon atrofdagilaringiz, ota-onangiz, qarindosh-urug'ingiz gapirgan shevani siz olib tashlamaysiz hech qachon. Siz bolangiz agar Toshkentda tug'ilib rus maktabga borsa, o'shanda shevada gapirmasligi mumkin. Ito siz uyga kelib onasi bilan shevada gapiradi, adasi bilan shevada gapiradi, bo'linadi. Aytmoqchimanki, adabiy tilda gapirishga harakat qiling. Mana hozir ham adabiy tilda gapirsangiz bo'ladi-yu, bilasiz-ku. Ketyapti, bo'lyapti deb gapirsangiz bo'ladi, siz boshqacha gapiryapsiz oxirini. Gapiring. Shevani yo'qotish kerak deb men sizga 100% ayta olmayman. Uni qila olmaysiz siz, chunki bu ona tili hisoblanadi. Til bilan kirgan, jon bilan chiqadi. Faqatgina adabiy tilda gapirishga harakat qiling. Mana men hozir gapirayotganimda votdi deb gapirmayapman-ku, to'g'rimi? Ko'proq adabiy tilda gapirishga harakat qilaman. Hayotda qanaqa ketdi, bor anqivor teski, mana shunaqa gapiraman hayotda. Hozir gapirganda toshkentchani minimal darajaga tushirib, adabiy tilda gapirishga harakat qilyapman, hammaga tushunarli bo'lishi uchun. Qivonman demayapman. Siz gapirganda o'zingiz shevingizda gapiryapsiz. Gapirganda joyda bo'lish kerak. Uyga borganda masalan o'zida bo'lsa, qanday to'g'ri bo'lsa gapirish kerak. Ha, mana kerak degan so'zingiz ham kerak deb gapirish. Adabiy tilda gapirsangiz, ishoning shevingiz uncha bilim endi bilinadi baribir. Misol uchun, unli harflarda sheva ko'p bilinadi. I, e, a, o, u, u deb bilinadi sheva. Endi uni olib tashlash yo'q. Ha, siz keling bu yoqqa bitta matnni o'qib bering menga. Keling. Hammasi yaxshi bo'ladi, keling. Ha, savolga qarab beriladi. Bu narsa maktabdan noto'g'ri boshlanadi-da, savolga. Oiladan. Oila ham mayli, lekin maktabda mana e degan birinchi tekst tayyorlab oling. E? O'yam yo'q, o deydi. Misol mana Surxondaryolik sinfdoshlarim, kursdoshlarim o deb gapirishadi. O degan harf yo'q, o bor. To'g'rimi? Kimda savol bor? Kim qo'lini ko'tardi? Davayte. Bering, hozir bering. Mana bu speakerlikka chiqqanda gapini bo'lish aytmoqchi edim. Misol uchun ba'zi ko'p bo'ladi. Speakerlikka chiqqanimizda gapimiz bo'linib qoladi. O'sha gapirayotgan gapimiz bir holatda esimizdan chiqib qolishi. Kimdir bo'ladimi uni? Yo, albatta mana. Yo, o'zingiz bo'l. Auditoriya. Ha. Savol berib qoladi. Yo, o'rtada o'shaning gapingiz bo'lin. Bu birinchisi, ikkinchisi o'sha savol berganini javobini o'ylashimizda, javob berayotgani birinchi o'qib. Bilmaysizmi savolga javob? Misol uchun. Tayinlanmoqchi bo'lasiz. Da. Mana shu holatlarda o'zimiz qanaqa tushunishimiz kerak demoqchi edim. Xo'p, birinchisi bo'linganda qanaqa fikrni qayta orqaga kelib olish haqida. Bir xil paytda fikr umuman kelmaydi qaytib. Kelmaydi. Demak, slaydga qarash kerak. Slayd bo'lsa, albatta slaydga qarab davom ettirib ketish kerak. Improvizatsiya yaxshi rol beradimi demoqchi? Improvizatsiya yemay qolsa juda yomon bo'ladi. Mana siz hazil qilmoqchi bo'lasiz-da? U yemaydi keyin. Ki hamda qaraydi-da, bullshit deydi, seriozni. Men ko'p shunaqa tadbirlarga boraman-da, qarab turaman-da, nimadirlarni o'xshatib olmoqchi bo'lishadi-da. Qarab o'tirasizki, понятно deysiz. O'shaning uchun agar slaydingiz bo'lsa, qo'lingizdami yoki ekrandami, slaydga qarab eslab olish kerak. Taxminan nima haqida gapirayotganingiz, o'sha gapingizni eslamaysiz, unaqa bo'lmaydi. Miya chunki aytdim-ku, neyron miya. Miya har doim bitta narsani qaytib sizga bermaydi anaqasini, eslatmasini. Shuning uchun slaydga qaraysiz-da, deysiz-da, ana nima deyotdim deyish kerak emas. Voy, nima deyotdim, nima dedim emas, bundoq qarab xo'p, keyingi slaydimiz mam deb ketishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi holatda nima dedingiz? Savol berganim, mana shuna holatda bo'lgan, juda qiyin savol beradi. Speakerlarga men lohamni aytayotgandim. Nima savollarim? O'ylab olishim kerak edi. O'sha holatda qanaqa o'zimni tutishim kerak? Men siz o'rningizda qanaqa qilgan bo'lardim va hozir qanaqa bo'laman. Men ham hozirgacha har xil loyihalarni himoya qilaman va albatta o'zimga loyihani himoya qilishdan oldin Q&A tuzib olaman. Qanaqa savol berilishi mumkin va unga men qanaqa javob berishim kerak. Bu albatta kerak, sizning yoshingizda, yosh ekansiz hali, даже meni yoshimda kerak bu narsa. Taxminan berilishi mumkin bo'lgan savollarni ro'yxati tuziladi va o'sha savollarga taxminan javob yozib chiqiladi. Loyiha taqdimot qilayotganingizda sizga standart 10 ta savol beriladi. Hech qachon sizga boshqa umuman mavzuga logistik savollar ham o'ylab chiqishingiz kerak. Shunaqa paytda tayyorlanish kerak.
Дорогая, репетиция, репетиция, репетиция. Яхшы қалады ма, юмақ қалады ма? Нормал, тамақ құрып қосы ішеді. Манам ішіп алма. Газ мүмкін ма, шыққанда, леке маңен газ қойып қойшыпты. Аббас, спикинг қигенде газли су ішіп мүмкін ма, чүнкі газли су овоз тораларыны раздражады. Су ішіп, бұ юмақ қалады ма? Йо, нормал, фақат елік су ішіп керек, мүзде мүмкін ма, гапырып отқанда ішіп. Хоп, тайыр мысыз? Хазыр. Қани бір... To'xtang, to'xtang. Otingiz nima? Bekzod. Bu yoqqa keling yaqinroq, Bekzod. Men yeb qo'yaman, siz nima o'tkazib turib oldingiz? Qaddingizni tuting. Qorningizga nafas oldingizmi? Ha. Qa? Bilmaslik kerak. Bilmaslik kerak. Xo'p, endi tikka tutib, qani seriozni o'qib bering tekstni. Samarqand shahrida Yevropa va Shimoliy Atlantika bo'yicha ikkala guruhning 6-chi xalqaro yig'ilishi davom etmoqda. Yig'ilishning 2-chi kuni havo navigatsiya xavfsizligi bo'yicha Yevropa tashkiloti mutaxassisi Octavian Sierra aeronavigatsiya blok modulyatsiya tizimini global miqyosda joriy etish mavzusida seminar o'tkazdi. Uchrashuv so'ngida O'z aeronavigatsiya markazi va Tojikiston Respublikasi havo hududidan foydalanish va havodagi harakatni boshqarish markazlari o'rtasida o'zaro hamkorlik qilish to'g'risidagi bitim imzolandi. Bo'ldi, yetadi. Xo'p, nima yoqdi, nima yoqmadi? Chiqishingizda. O'zingiz qana tahlil qiling. So'z har doim oson bo'lmaydi. Akademik stil bo'ladi. Siz kim mana to'g'ri Ha, endi u har xil vaziyat bo'ladi. Misol sizga aytishim mumkin-da, mana bu tashkilotni bilasanmi deyishim mumkin. Siz uni o'qishni bilmasangiz, o'z aero navigatsiya bo'lsa, misol o'z aero navigatsiya deb o'qisangiz ham u ham noto'g'ri bo'ladi. Nima yoqdi, nima yoqmadi? Men bitta narsani ko'rdim. Bu plus ham emas, minus ham emas. Gapirayotganingizdek, so'zni tushib ketyapti og'zingizdan. Xuddan ovqatayotgan og'zidan ovqat tushib ketadi, xuddi shunaqa tushib ketyapti. Uni qarang, uni yig'ib olish kerak. Og'izda chiqayotgan gapni qarang. Siz mana o'qidingiz. Samarqand shahrida Yevropa shimoliy Atlantika bo'yicha ikkala guruhining 6-chi yig'ilishi davom. Nima unaqa bunaqa gapiraq. Samarqand shahrida konkretni gapiring. Samarqand shahrida Yevropa va shimoliy Atlantika bo'yicha ikkala guruhining 6-chi xalqaro yig'ilishi bo'lib o'tdi. Можно же так? Qani aytingchi? Virgulni ma'nosi nima? Qani kim biladi? Qancha to'xtash kerak? 1 2 3 to'xtash kerak virgulni ma'nosi. Tushundinglarmi? Luftpause deyiladi. Qan o'qing birinchi jumlani. Samarqand shahrida Yevropa va Shimoliy Atlantika bo'yicha ikki guruhning 6-chi xalqaro yig'ilishi davom etmoqda. Ey xudo g'ushga sa balarroq yaxshiroq o'qidingiz. Tushundingizmi? Endi repetitsiyasiz o'qiyaptilar ko'p bular uni постоянно ishlash kerak. Uyda oyna bormi? Ha, bemalol. Mana sizlarga o'qishinglar uchun nechta varro olib kelgan. Oyna bormi? Mana shu matnni olasiz. Bekzod, har kun trenirovka. Trenirovkasiz bo'lmaydi. Adabiy tilni mana shunaqa umumiy matnlardan o'rganishingiz mumkin. Shevada gapirayotganda anaqa qiling. Sheva sizga xalaqit beradi karyera qilishga. Сразу aytyapman. Shunday edimi? Shunaqa. Shunaqa adabiy tilni gapirishga harakat qiling. Nol siz olib tashlamaysiz shevangizni. Lekin karyera qilishga harakat anaqa buzishga harakat oldini oling. Shevani buzishini, xo'p? Shunday. Bo'ldi. Bo'ldi, chiqinglar, kim tekst o'qimoqchi? Qani. Shuncha tekst o'qimoqchi. Ha, 2 yilda yutganman grant. U ham Manchesterda o'qib kelganman o'tda ham. To есть, sizning skilllaringiz borgan qimmat kursingizga qarab rivojlanmaydi. Sizning skilllaringiz o'zingizga qarab rivojlanadi. U misol, men hozir lekin SM managementga jon deb borardim, lekin vaqtim yo'q. Mana anaqada bor ekan adashmasam. Texnikumda bor ekan, 6 million nech puldir, yaqinda ko'rdim, no vaqti to'g'ri kelmagani uchun bormayapman. Borish kerak, в принципе, agar yangi skillni kerak bo'lsa. SMMga jon deb borardim men. Bog'liq emas, ishlatgan investitsiyangizga. No eng katta investitsiya, во-первых, bu til, tilni o'rganishingiz, o'zingizga o'zingiz. Undan tashqari har xil yo'nalishlarga qiziqishingiz, men juda ham art bilan culture ga qiziqaman.
shu sohaga qiziqqanim, ko'p narsa o'qiyman, ko'p kitob o'qiganman, ko'p grantlarni olganman. Grantlarda hali bilasiz, suhbat podgotovkasi juda qiyin bo'ladi. Uni letterlari bor, proyekti bor, uni calculation costlari bor. O'sha narsalarni yaxshi bilsangiz, prinsipi grant o'ynaylar hammanglar, bolalar. Grant o'ynash kerak obязательно, chet elda o'qib kelish kerak, hatto 1 oy bo'lsa ham, 2 oy bo'lsa ham, bu katta maktab bo'ladi sizlarga. Endi lekin qaytib kelib, keyin O'zbekistonni ham rivojlantirish kerak, unaqani borib ketib qolib shu yerda yo'q bo'lib ketmaslik kerak. Siz savol bermoqchi edingiz. Siz chiqing, ne savol berasiz. Qarang, topiklaringizni bir-biriga ulayotganda uyda repetitsiya qilasizmi? Priyomlarni qilasizmi qanaqadir? Qanaqadir misol storytelling aytib beraman, bundan bunga o'tishga deb o'ylaysizmi? Faqat o'zimni o'ylayman. Oxirgi misolni ayting, nima bo'ldi? Ikkitani ulamadingiz. Nimani ulamadingiz? Hammasi iqtisodiyotga bog'liq savollar. Hammasi iqtisodiyotga bog'liq. Masalan, ko'rasan, bir-biriga ulashtirib olaman. Xo'p, chiroyli. Example beraman, example'dan keyin yana umumiylashtirib olasan. Chiroyli. Adekvat hazil qilish mumkinmi? Mumkinmi? Misol uchun, auditoriyani bir-biridan bitta topikdan ikkinchi topikka o'tayotganda, в принципе, но u chiroyli bo'lishi kerak. Bachkana, ana ketib qolgan o'zidan hazil emas. Haligacha afsuslanmayapsanmi iqtisodiyot yo'nalishini tanlaganingizga? Tushunasizmi? To есть Misol aytmoqchiman, shunaqa anaqalar ulanmalarni siz prinsipi hali imprinting dedim-ku, imprinting obязательно o'qib chiqing. Otingiz nima? Saydola, o'qib chiqing imprintingga. Imprintingga olganingizda juda 2-3 ta крупный спикерlarni dunyo bo'yicha olasizda, bitta topikdan ikkinchi topikka o'tayotgandagi mostiklarini ko'rib chiqing. Mostlarinichi ular obязательно hazilda quradi. Chiroyli, adekvat hazilda quradi. Zerikma deylami, tipa? Mana shu yerda man ili. Da, nimaga bo'lmaydi? Agar bu adekvat bo'lsa. Iqtisodiyotda aytyapman, haligacha iqtisodiyotga qiziqib olsam, shuncha sifrani ko'rgandan keyin. Xo'p, voy, bu vidushiymizlar hammanglar. Kasting bo'lib ketdi. Xo'p, qaranglar. Yo'q. Место? Да. Зачем? Вам интересно место занимать? Компетишн лучше делать. Вы так думаете, что компетишн лучше делать? Компетишн снижает уровень самоуверенности. Нет, давайте, ребят, смотрите. Так, секиро. Более, ману уже овозом чарчады, секиро, я прямо. Карелия. Ман оценка кмима, аудитория оценка кляды. Ман, естественно, кушала по оценке кляма. Qareylar, bolalar, ishtirok etmayotganlar. Sahnadagilarni biz matnni tiniq, ravon, dona-dona qilib o'qishi, shoshilmasligi, so'zlarni yevormasligi bo'yicha baholaymiz. Qanaqa baholaymiz, aytinglar. Nima orqali baholaymiz? Chappi. Ok, chappi. Hammasiga ulguramizmi? Chappi chalib chiqishga bir xilga. Qari, bular chiqsalar-da, yaxshi. E, oxirdagi chiqsa. Okay. Хорошо. Хорошо. Ребят, смотрите. Competition chapi qilmaylikda. Men sizlarga feedback beraman. Nimalar haqida ishlasa, в принципе, yomon bo'lmasdi. Competitionni keyin safar qilamiz. Xo'p. Xo'p, soat strelkasi bo'yicha qizimizdan boshlaymiz. Ребят, смотрите. Hey qiz, muncha ko'p gapirasiz.
Eshiting, sizga ham tegishli. Dona-dona nafas olamiz qoringa. I, E, A, O og'iz ochib gapiramiz. Begzodga o'xshab harflarimiz tushib qolmaydi. Xarasho. Boshidagi qisqa xabarni o'qiymiz. Davayt, jimmilik bo'ling, eshitamiz bolalar. Joriy yilning 5-may kuni Toshkent shahrida O'zbekiston Respublikasi investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov hamda Fransiya tashqi savdo, iqtisodiy jozibadorlik va chet eldagi fuqarolar ishlari bo'yicha delegat vaziri Oliver Beshtraysligida savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha O'zbekiston-Fransiya hukumatlararo komissiyasining 9-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Xo'p, stop. Da, zo'r, dona-dona, molodets. Ikkita kommentariy. Bu tantanali nutq emas. Bu informatsion nutq. Bog'lanishlari sal boshqacharoq bo'ladi. Laziz Qudratov, mana qildiz. Laziz Qudratov hamda nimaga hamda? Laziz Qudratov hamda Oliverning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Хорошо. В принципе, yaxshi. Hayajonlanmayapsiz. Molodets. Davayte. Assalomu alaykum hamaga. Ismim Hayitxon. Endi boshlasam? Davayte. Mamlakatimizda tibbiyotning xususiy sektorini rivojlantirish, sohaga investitsiyalarni keng jalb etish, xorijiy sarmoyadorlarga moliyaviy imtiyozlar berish, bu orqali nodavlat shifoxonalar soni va ular ko'rsatadigan tibbiy xizmatlar sifatini oshirishga jiddiy e'tibor qaratilyapti. Bo'ladi. Xususan. Bo'ladi. Bu borada. Bo'ladi, Hayitxon, bo'ladi. Prinsipi molodets, yaxshi. Harflarni dona-dona o'qiyapsiz, lekin ovozingiz titrayapti. Bilmayman, nimaga titrayapti ovozingiz? Hayajonda nima qilamiz? Nafas olamiz. Jamlab olamiz fikrimizni. Ovozingiz sal vibratsiya degani bu titrayapti degan. Vibratsiya berib ketyapti. Bu ham tantanali nutq emas. Maktab ochilishi, o'qish ochilishi emas. Bu oddiy informatsion nutq. Uni chiroyli virgullariga qarab, hali ulanma bog'lamalarini chiroyli qilib o'qib berish kerak. Ovozingiz juda ham chiroyli. Rivojlantirish kerak. Molodets. Sizga aliz endi. A, na ruskom. Davayte. Na ruskom. А, всё начал. Ну, понятно, что мы начали. Давайте. Узбекистан Airways и Узбекистан Клаб не просто реализуют социальный проект, а представляют имидж нашей страны далеко за пределами Узбекистана. Рассказывают о наших соотечественниках всему миру, их достижениях, их победах и пути, которые они прошли на пути к ним. Узбекистан Airways выступил с инициативой поддержать команду Узбекистан Клаб и реализовать несколько мощных проектов. Открытие национального павильона Узбекистана в Каннах, форум Узбекистоли в Берлине и Узбекистоли. Generating Ideas в Париже, а также старшими обсуждаемым 3 эпизода фильма «Узбекистанец». Национальный авиаперевозчик поспособствовал беспрепятственному и комфортному передвижению команды медиа-резидента «Узбекистан Клаб», а также дополнил каждое мероприятие за рубежом национальным колоритом, доставив в Германию и во Францию частичку Узбекистана. Все, спасибо. Ну что, понравилось? Нормально. Нормально? Ну, смотрите, в принципе. Да. А в принципе, сізге қанақ өз тілді фидбек беру керек пе, орыс тілді берем? Фарқы жоқ. Өз тілін жақсы кепірасыз. Қарайын. Жақсы оқыңыз, но жүдей монотонный. Monotonniy degani bu ertaga taqdimotga chiqqaningizda ham zerikib qoladi odamlar degani. И oxirgacha nimaydir tushib ketdingiz, как будто, блин, никому не интересно, что я читаю. Зачем? Обычно же как? Обычно речь мамнаққа кетады типаге. Чумасмы сізді мамнаққа кеттірек? Мұна кетті паске ке. После одного слова. Я вот здесь забыл, как это произносить. Да, да, да. Вот в этом моменте все да. Не фокусируйтесь. У вас чудо, оно фокус есть. Инглистеры дей созданы окушки. Да, Узбекистан Airways. Не надо это Airways. Узбекистан Airways. И какой-то. Мама. Карим, больше да, пастан тепеге кетас. Еще один почитаете? Больше да, пастан тепеге. Растет. Узбекистан Airways. Я начинала. Узбекистан Airways и Узбекистан Клаб не просто реализуют социальный проект, а представляют имидж нашей страны далеко за пределами Узбекистана. Наверх теперь. Рассказывают о наших соотечественниках всему миру, их достижениях, их победах и пути, которые они прошли на пути к ним. Наверх. Узбекистан Airways и Наверх.
Еще выше. Узбекистан Airways выступил с инициативой поддержать команду Узбекистан Клаб и реализовать несколько мощных проектов. Открытие национального павильона Узбекистан в Каннах, форума Узбекистолик в Берлине, Generating Ideas в Париже, а также ставшими обсуждаемыми три эпизода фильма «Узбекистане». Чундизе, как наверх-то янда? Ниже, выше, выше. Основной проект Легитипки Геонезды надо выше всегда говорить и четко говорить. В проектах то же самое, когда вы будете презентовать проекты, происходит то же самое. Вначале вы говорите историю какую-то, потом вы презентуете сам проект, зачем вы его создали, правильно? Ошанде уша вольши скири. Охордына магидыр чушып кетті. Вас не должно волновать, что думает этот зал. Абсолютно нет. Пофиг на мадбойляша. Всем не понравится. Мотивация шнока калим. Всем не понравится. Я буду работать на людей, которые мне дадут деньги. На остальных я не буду работать. Хорошо? В принципе, хорошая. Узбетельда, конечно, ухсизяхши болар. Я бы почитала, послушала бы, как и. Давайте. Азгина, хо? Ассаламу алейкум. Мамлекетимизда тиббиётнинг хусусий секторини ривожлантириш. Sohaga investitsiyalarni keng jalb etish, xorijiy sarmoyadorlarga moliyaviy imtiyozlar berish va bu orqali nodavlat shifoxonalar soni va ular ko'rsatadigan tibbiy xizmatlar sifatini oshirishga jiddiy e'tibor qaratilyapti. Molodets, pastga tushib ketdingiz. Prinsipi yaxshi, sizniki yaxshi. Faqat ana sahna nutqi domlingiz bilan ovozingizni sal tembrni ko'tarishni o'ylanglar, xo'p? Ayting, menga tembrimni ko'tarib bering deb ayting. Вот так, qanaqa eshitgan bo'lsa shunaqa ayting. Ovoz tembrimni bittaga ko'tarib bering. Хорошо? А так, в принципе, яхши, молодец. Сіз өзі анақа журналистикада оқушыңыз білініп тұрыпты? Журналистика юналишіда оқымаймын, шүнге авақадар сақыда оқымаймын, просто сақынаны түкі керамын, холас. Нем, өзі анақайыз бар. Фақат шеведі япырмен, хоп? Шевезі шатпасыз болды. Молодец, давайте. O'zbekistonda pedagogika atamalarining sirtqi shakliga 5 yil stajga ega o'qituvchilar qabul qilinadi. O'zbekistonda 2023-2024 o'quv yildan boshlab pedagogik kadrlar tayyorlovchi atamalarining sirtqi shakliga kamida 5 yil pedagogik stajga ega o'qituvchilar qabul qilinadi. Bu haqda prezidentning pedagogik ta'lim sifatini oshirish va pedagog kadrlar tayyorlovchi oliy ta'lim muassasalari faoliyatini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda belgilangan. Bo'lib bo'lib, stop. Juda tezlashib ketdi. Shu chora-tadbirlar nima bo'ldi? Chora-tadbirlar bo'lib ketdi. Ha? Chora-tadbirlar bo'lib ketdi. Pedagogika nima bo'ldi? Pedagog. Tayinlansangiz ham qarang, shoshibsiz slishkam, da. Tez gapiraman. И кейін қарен, тепеге шығып отқаныңызда уже как бы нама дерді? Тепеге как бы кетіп отырсыз де, и вот ауызыңыз қышы бастап отырсыз де, и уже бастап отырсыз шиілдеші. Потому что қорыннан нәпас алмайсыз. Мына қа қылдыңыз де? Қылдыңыз де? И кетті шу билан кейінгі гап. Хорошо? Битті жумланы оқисыз, нафас. Битті жумла нафас болуш керек. Хоп? Ауызыңыз шиілдетішке ана қылмай. Лучше секерро гапириш. Xo'p, i ana so'zlar bor-ku, pedagogika, chora-tadbir, demaysiz reli narsalarga anaqa qilishingiz kerak. Reli tez aytishlarni ko'proq aytishingiz kerak. Например, Bashar bilan Yashar yashil yarim shaharda yashar. Mas например. Ну, то есть, mashnaqa so'zlarni, anaqalarni ko'p relingini ayting. Menda ham xuddi shunaqa muammo bor-da. Reda menda muammo bor o'zimda. Chora-tadbir ham shunaqa o'qiyman men. Педагогик кадрлар мас, педагог кадр. Педагог кадрлар мас, педагогик. Педагогик войны получает по 18 миллионов. Какой красивый голос. Шавкат Мирзиёев подписал указ, согласно которому каждый участник и инвалид Второй мировой войны получит денежное вознаграждение в размере 18.